Assalomu alaykum hammaga. Demak, bugungi webinarimizni boshlaymiz. Barchalaringizga katta rahmat, vaqt ajratib kirganlaringiz uchun. Demak, bugungi webinarimiz abituriyentlar uchun mo'ljallangan va yangi qo'shimchalar qo'shganmiz. Ya'ni yangi loyihalar, mana jarayonda o'zidan kelib chiqib yangi loyihalar hozir qo'shdik. Shular haqida ham gapirib o'tib ketaman. Demek bugünkü webinarımızdan nimalar olamiz? Boshladik. Bugünkü webinarımız Abutrend 2.0 loyihasi haqida to'liq yoritib beraman. O'zi Abutrend 2.0 loyihasini nima uchun shakllantirdik, nima uchun buni joriy qildik? Biz shu paytgacha mana 6 yil davomida Target Education o'quv markazini boshqarib kelamiz. Demek o'quv markazimiz orqali biz abituriyentlarni shu paytgacha tayyorlab kelganmiz. Biz harakat qilganmiz faqatgina chet el universitetlariga va Toshkentdagi chet el universitetlari filiallariga. Ana endi bu loyihani shunga yaratdikki, shu paytcha masalan IELTS'dan, ingliz tilidan va matematikadan dars bergan bo'lsak, ana endi biz abituriyent tayyorlash loyihasini alohida bitta upakovka qildik. Bu degani abituriyent faqatgina abituriyent bo'lib tayyorlanish emas, hayotga tayyorlanish kerak. To'g'ri yo'l qo'yish kerak. Universitetni qanday qilib to'g'ri tanlash? Vaqtni behuda o'tkazmaslik, noto'g'ri universitet tanlab qo'yib, umri bekorga o'tib ketmasligi. 4 yil, 4 yil ham bu bir vaqt g'animat deydi-ku, vaqtni bekorga sovurmaslik uchun universitetni to'g'ri tanlash kerak. Va maktab davrini o'zida yo'nalishini olish kerak. To'g'ri yo'nalishga tushib olish kerak. O'shaning uchun azizlar mana shu Abutrend 2.0 loyihasini yaratdikki, yoshlarimiz hozirdan o'sha maktab davridan yo'nalishini to'g'ri olsin va to'g'ri yo'nalish bo'yicha tayyorlansin va hayotga bir jamiyatga bir kerakli inson bo'lsin degan maqsadda bu narsani joriy qildik. Xo'p, endi ketdik. Abutrend 2.0 loyihasi kimlar uchun mo'ljallangan? Bu haqida gaplashamiz. Bu loyihaning asosiy maqsadi o'zi nima? Abituriyent qanday maqsad qo'yish kerak? Bu loyihada qaysi fanlar o'rgatiladi? Abituriyentga motivatsiya va biznes trening nima uchun kerak? Mnemonika abituriyentga nima uchun kerak? 2000-yil eskicha qarashlari va mening qarashlarim haqida gaplashamiz. Bu loyihani tugatgan abituriyentlar qaysi universitetga kira oladi? Bu haqida gaplashamiz. On osti bilan ishlash va dunyo qarash haqida gaplashamiz. Bu loyihada kimlar dars beradi? Bu loyiha orqali abituriyentlar va ota-onalar nimalarga erisha oladi? Nima uchun aynan targetda o'qish kerak? Kursni summalari va Abutrend 2.0 loyihasida o'qish uchun nimalar qilish kerak? Mana shular haqida gaplashamiz. Xo'p, ketdik. Bu loyiha kimlar uchun mo'ljallangan? Bu loyiha asosan 10-chi va 11-chi sinflarda maktab, kollej, litseyda o'qiyotgan o'quvchilar uchun mo'ljallangan va DTM imtihonlaridan yiqilgan o'quvchilar, ya'ni abituriyentlar. 1 yil yiqilgan, 2 yil yiqilgan, 4 yillab yiqilgan abituriyentlarni uchratganmiz. Mana shunaqangi abituriyentlar uchun juda ham kuchli bu loyiha. Xo'p, mahalliy universitetlarning birinchi kursiga mana bu yil talaba bo'lgan, mahalliy universitetlarga bu yil talabalikka safiga qo'shilgan abituriyentlar o'shalar uchun ham mo'ljallangan bu narsa. Faqat mahalliy universitetda talabalari o'quvchilariga, to есть talaba deydi, mahalliy universitetda haligi studentlariga. Xo'p, keyingisi. Demak, xo'p, bitta narsani qo'shimcha qilib ketay, ya'ni qo'shimchamiz nima bo'lyapti? Biz Abutrend 2.0 loyihasining 2022 yilgi abituriyent qabulini boshladik. Ya'ni hozirgi o'qiyotganlar yoki yana hozir yangi ochilayotgan guruhlarimiz bular abituriyent 2021 ga tayyorgarlik ko'rishyapti. Yanvar oyidan boshlab biz abituriyent 22 ga uje 2022 ga qabulni boshlaymiz. Bunga biz 9-chi sinf, 10-chi sinflarni qabulga olamiz. Xo'p, keyingisi, demak bu loyihaning asosiy maqsadi nima? Bu loyihaning asosiy maqsadi bu o'zimizning target jamoamizning maqsadidan kelib chiqqan, ya'ni improve yourself value bu targetni asosiy bir shiori, ya'ni o'z qadringni oshir. Targetning o'zi maqsadi, asosiy bir missiyasi bu
insonlarga, vatandoshlarimizga bilim berish, ularni ishga joylashtirish orqali ularni o'z qadrini oshirish. İnsonni samotsenka deydik-ku, o'sha samotsenkasini oshirish bizning asosiy maqsadimiz. Demak, Abituriyent Uni loyihamiz ham aynan mana shu asosiy bir maqsadimiz va qadriyatimizdan kelib chiqqan holda maqsad qo'yilgan yoshlarni jamiyatda o'z o'rnini topishiga va muvaffaqiyatga o'zi mustaqil erishishiga ko'maklashish. Abituriyentlarni chet el universitetlariga yoki Toshkentdagi chet el universitetlarining filiallariga tayyorlash va o'zimizning consulting xizmatimiz orqali chet el universitetlariga o'qishga kirishga va talaba vizasini olishga amaliy yordam berish. Talabalik davrida va talabalikdan so'ng yaxshi daromad topishi uchun daromad topishi hamda kichik biznes bilan shug'ullanishini o'rgatish. Bu bizda o'sha asosiy maqsadimiz Abituriyent Uni'da. Demak, abituriyent qanday maqsad qo'yish kerak, azizlar? Demak, abituriyentga biz shunaqangi bu Abituriyent Uni loyihasida abituriyentlarga maqsad qo'yishni o'rgatamiz. Ana endi e'tibor bering, abituriyentlarga qanaqa maqsad qo'yishni o'rgatamiz. Birinchi kasb tanlash, so'ng o'quv yurtini o'zi mustaqil tanlashi kerak bo'ladi. Ya'ni biz kurs davomida har bitta abituriyentni o'zini qiziqishi bilan o'rganib chiqamiz. Nimaga qiziqadi ular? O'zini ichki qiziqishlari nimalardan iborat? Ana shuni o'rganib chiqamizda qiziqishiga mos universitetni tanlaymiz. Universitetni tanlaganimizdan keyin o'sha universitetga qanday tayyorlanish kerak, qaysi fanlarda o'qish kerak, shunga qarab biz o'sha tayyorlanishni to'g'ri navigate deymiz, ya'ni to'g'ri yo'nalishda olamiz. Eskicha qarashlarda yoki boshqa bir eshitamiz, ko'p eshitamiz, repetitorlar, o'sha abituriyent tayyorlaydigan o'qituvchilar nima deydi? Palonchi oldin o'qiyvergin, kuchingga qarab biror universitet tanlaymiz deydi. Oxirida dokument topshirish paytida universitet tanlaymiz deyishadi. Biz bugun juda ham qarshimiz, mutlaqo qarshimiz. Oldin qaysi kasb egasi bo'lmoqchi inson, kelajakda kim bo'lmoqchi, o'shani aniqlab olib, keyin universitet tanlanadi azizlar. Keyingisi maqsadda halollik va islomiy bo'lishini biz talab qilamiz, ya'ni o'rgatamiz. Demak, maqsadda halollik va islomiy bo'lishi bu nima degani? Demak, e'tibor bering, mana bundan bir necha yil oldin bir abituriyent bilan suhbatlashganimda sen qayerga dokument topshirding deganimda, u Avtodorojniy universitetga dedi. Nima uchun aynan Avtodorojniy, ya'ni avtomobil yo'llari universitetiga topshirding? Bitirganimdan keyin GAI xodimi bo'laman va ko'chada GAI xodimi yaxshi pul topar ekan. O'shaning uchun men GAI xodimi bo'laman. Ko'chada qonun buzganlardan kuniga yaxshi pul tushar ekan, menga shu yoqdi, mana shuda yaxshi pul topar ekanman deb shuning uchun shu universitetni tanladim deydi. Qarang, abituriyentda hech kim yo'l yo'riq ko'rsatmagan. Na bir uydagi ota-ona, na bir qo'ni-qo'shni, na bir qarindosh guruh hech kim unga yo'nalish bermagan. U boryaptiki, men deydi o'sha ko'chada gaylik qilib yaxshi pul topaman deydi. Qarang, maqsadini o'zida hali u gay bo'lgan yo'q, lekin maqsadini o'zida o'sha g'irrom yotibdi. Ya'ni halol pul topish emas, birovni qonunbuzarligi orqali tushadigan pulni oila boqish yotibdi. Qarang, ya'ni halollik yo'q maqsadda. Ikkinchisi, o'qituvchi misolida, misol uchun yana bitta abituriyent shunday bo'lgan, u bitta universitetga topshirgan dokument. Maqsad nima desam, maqsad bu o'qituvchi bo'lmoqchiman dedi. Zo'r o'qituvchilik sharafli kasb. Xo'p, qayerda o'qituvchi bo'lmoqchisan deganimda, mana shu universitetda qolib o'qituvchilik qilmoqchiman dedi. Nima uchun aynan mana shu universitetda desam, bu universitetda o'qituvchilar sessiyada juda yaxshi pul topishar ekan dedi. Qarang, maqsad universitetda o'qituvchilik qilib, sessiya paytida o'quvchilardan yaxshi pul yig'ib olish. Maqsadda islomiy emas, maqsad halol emas. Ko'ryapsizmi? Lekin o'qituvchilik bo'lish bu sharafli kasb. Lekin uni oldiga qo'ygan maqsadi o'qituvchilik qilish orqali sessiya paytida bolalardan yaxshi pul topish. Qarang. Keyingisi. Mana bir xilda kelajakda kafe ochaman deydi, to'g'rimi? Va qanaqadir biznes bilan shug'ullanaman deydi. Ana endi biznesda ham o'sha islomiyisi bor va islomiy bo'lmagani bor. Misol uchun kafe ochmoqchi bo'lgan inson ertaga u kafesida spirtli ichimlik sotadigan bo'lsa, bu biznes tag tugi bilan islomiy bo'lmaydi, ya'ni halol biznes bo'lmaydi. Bu yerda masalan kimdir faqatgina kirib milliy taomlar yeb ichib ketishi mumkin, lekin oldida kimdir
spirtli içimlik içib oturadigan bo'lsa, mana shu kafe, restoran kimgadir spirtli içimlik sotayotgan bo'lsa yoki kim qaysidir mijoz o'zi spirtli içimlik olib kirib shu kafeda içib oturadigan bo'lsa, qarabsizki, bu biznesni tak tugubi bu islomiy emas. Mana biz aynan mana shu narsalarni detalni qilib tushuntiramizki, maqsad qo'yganda islomiy qo'yish kerak, kelajakda o'ylash kerak. Yoki bo'lmasa, mana ko'plab yoshlarimizni hozir eshityapmiz. Trading sohası bilan shug'ullanadi, forex sohası bilan shug'ullanadi. Internetdan pul topish kerak ekan deb internetda ham azizlar halol yo'l bilan pul topsa bo'ladi va harom halol bo'lmagan harom yo'llar bilan ham pul topsa bo'ladi internetni o'zidan. Lekin kimdir bu internetni halol yo'lda ishlatyapti, kimdir harom yo'lda ishlatyapti. Masalan, internetda har xil qumor o'yinlari bor. Internetda har xil mana forexga o'xshagan trading yo'nalishlari bor. O'sha trading bilan shug'ullanadigan insondan so'rasak, sen qaysi kompaniyaga pul tikyapsan, qaysi kompaniyaning aksiyasini sotib olyapsan desa, paloncha kompaniyani deydi. O'sha kompaniya halol biznes qiladimi deb savol bersak, unisini bilmayman deydi. Sen kompaniyaga pul tikayotgan bo'lsang, aksiyasini sotib olayotgan bo'lsang, lekin u kompaniya halol biznes qilmasligini bilmasang, nega pul tikyapsan desa, bilmayman. Qarang, ya'ni unda islomiy to'g'ri maqsad qo'yish, halol pul topish degan tushunchalar juda ham past bo'lganligi sababli bular mana shunaqangi qumorli ishlarga pul tikib qo'yishadi. Yokida o'zi islomda misol uchun qaysi kompaniyaning aksiyasini sotib olmoqchisiz, siz u kompaniyani to'liq bilmasangiz, unga pul tikish u joiz bo'lmay qoladi. O'shaning uchun bu narsani ko'pchilik yoshlarimiz yaxshi bilmaydi, domlalardan borib so'rashga uyaladi. To'liq bilmagandan keyin shu ish bilan shug'ullanib yurishaveradi. Bu narsalarga biz qaytaramiz. Bunaqa halol bo'lmagan ishlarni qilishga hech qachon biz yo'l qo'ymaymiz. Masalan, yana buni CTV marketingni misol qilib olishimiz mumkin. CTV marketingni qaysidiri halol yo'l bilan pul topadi, qaysidiri islomga to'g'ri kelmaydi. Biz bu narsani tavsiya bermaymiz. Ya'ni CTV marketingni borib talabalarimiz yoki yoshlarimiz borib shug'ullanishga biz tavsiya bermaymiz. Biz tavsiya beramiz, onlaynda pul topish mumkin faqat halol yo'li bilan. Mana shu narsadan tavsiya beramiz. Demak, abituriyent universitetga kirishdan oldin farzand tarbiyasini o'ylab qadam bosishi kerak deb tushuntiraman. Nima uchun? Qarang, ertaga abituriyent o'qishni bitirgandan so'ng farzandli bo'ladi, oilali bo'ladi. Ertaga farzandiga sen yaxshi o'qishing kerak, sen yaxshi universitetga kirishing kerak desa, farzand aytadi: "Ota, kechirasiz, qaysi universitetda o'qigansiz?" "Men paloncha universitetda o'qiganman." "Siz pul bilan kirganmisiz, bilim bilan kirganmisiz?" degan savolga ota to'g'ri javob bera olish kerak yoki ona to'g'ri javob bera olish kerak. "Yo'q, bolam, men pul bilan kirganman, super kontrakt to'lab kirganman. Yoki menga imtihonga kirganimda kimdir telefonda yordam bergan, o'sha orqali men universitetga kirganman" desa, endi qarang, bolani oldida uji otani yoki onani yuzi uyalib qoladi. O'shaning uchun ertaga farzandi oldida uyalmaslik uchun hozir abituriyent to'g'ri qadam qo'yish kerak. Universitetga to'g'ri yo'l bilan, halol yo'l bilan kirish kerak. Bu juda ham muhim. Keyingisi, o'z ustida ishlashni maqsad qo'yishi shart. Abituriyent o'z ustida ishlashni maqsad qo'yish uchun qo'yishi shart deb biz tushuntiramiz. Demak, abituriyentlik shaxsiy rivojlanishning birinchi qadami. Talabalik davri esa bu shaxsiy rivojlanish davri. Talabalik davri shaxsiy rivojlanish davri. Nima uchun? Chunki talaba 4 yil davomida o'sha talaba o'zini ustida ishlash kerak, rivojlanish kerak, rivojlanish uchun harakat qilish kerak, bilimlarni o'rganish kerak. Mana talabalik davrida mana shu talabalikdan chiqqandan keyin u to'g'ri yaxshi pul topishga harakatini boshlash kerak bo'ladi. Demak, talabalik davri bu shaxsiy rivojlanish davri ekan, abituriyentlik bu shaxsiy rivojlanishning birinchi qadami. Abituriyentlik davrida o'zini ustida ishlagan, rivojlangan, bilimiga pul tikkan, bilimga harakat qilgan abituriyent ertaga talabalikda o'zini o'rnini topa oladi, o'zini ustida ishla oladi. Mana ko'chaga e'tibor bering, hayotdan olib gapiray. Juda ham ko'p universitet talabalari hali 4-kursgacha nima qilishni bilmaydi. Birinchi kursga kirganda u juda ham xursand bo'lib ketadiki, men universitetga kirdim. Azizlar, universitetga kirish bu maqsad emas. Maqsad bu kelajakda kim bo'lish, qanaqa inson bo'lish. Bizni ko'pchilik yurtdoshlar, yoshlarimiz nima qiladi? Universitetga kirdim, maqsadimga erishdim deydi. 4-kursga borgandan keyin, men o'qishni bitiryapman-ku, nima qilishim kerak deydi. Qayerga borsam ekan, nima qilsam ekan, qayerga ishlasam ekan, qanaqa ishxonaga boraman? Davlat ishda ishlaymanmi, shaxsiy ishda ishlaymanmi yoki biznes qilamanmi? Chet elga chiqib ketamanmi deydi. Qarang, bu o'sha miyada bo'shliq borligini bir namoyondasi. Biz o'sha bo'shliqni
to'ldirishimiz uchun abituriyentlik davridan to'ldirib boramiz. Keyingisi, demak, talabalar shaxsiy ehtiyojlari uchun ishlab pul topishi kerak deb tushuntiramiz. Abituriyent o'ziga maqsad qo'yishi kerak, talabalik davrida shaxsiy ehtiyojlari uchun o'zi ishlab o'zi pul topishi kerak. To'q oilani farzandi bo'lsa ham, puldor oilani farzandi bo'lsa ham, imkoniyati ota-onaning imkoniyati bor bo'lsa ham, men nima deyman? Baribir talaba o'zi ishlab pul topa olishi kerak. Talabalik davrida o'zini ehtiyojlarini qondirishi, yeyishi, ichishi, kiyishi yoki viloyatdan keladigan bo'lsa kvartirada turishi, shartnoma pulini to'lashi, ya'ni o'qishining shartnoma pulini to'lashda ham talaba o'zi zimmasiga ola bilishi kerak. O'zi bemalol to'lay olishi kerak. Biz mana shuni o'rgatamiz. Ming to'q oilaning farzandi bo'lsa ham. Bunga bitta misol, bu narsani men qayerdan o'rganganman? Demak, o'sha talabalik davrimda Robert Kiyosaki, amerikalik Robert Kiyosakining Boy ota kambag'al ota kitobini o'qiganimda mana shu narsa yozilgan edi. Ya'ni ming siz boy ota bo'ling, lekin farzandingizni pul ishlashga o'rgatmasak ekansiz, siz bolaga to'liq tarbiya bera olmagan bo'lasiz. Agar farzandingizga tayyor uy, tayyor mashina, tayyor universitet, hamma narsani tayyor qilib beradigan bo'lsangiz, siz bolani moliyaviy bilimdan sayoz qilib qo'yasiz, ertaga kelajakda bola qiynaladigan qilib qo'yasiz. Siz ertaga o'sha farzandingiz o'zini deydimi? Qarang, ertaga farzandini oldida sizni farzandingiz uyalib qoladi. Hamma narsamni otam qilib bergan deydi. Ertaga u farzandingizni ham farzandi otasiga qarab aytadiki, "Ota, sizga hamma narsangizni otangiz qilib bergan. Menga ham siz qilib berishingiz kerak" deydi. Ko'rayapsizmi qanaqa talab qiladi? Agar siz hozirdan farzandingizga yoki mana abituriyentlar, sizlar hozirdan uje mustaqil yashashga, mustaqil pul topishga harakat qiladigan bo'lsangiz, ertaga farzandingizni oldida ham siz bemalol tiliz uzun bo'lib, bemalol gapira olasiz. Farzandim, sen mashinangni o'zing ishlab topishing kerak. Uyingni o'zing ishlab topib sotib olishing kerak. Uylanganda ham o'zingni pulingga o'zing uylanishing kerak deb tushuntirishga bemalol tiliz qaddisi va oladi. Demak, keyingisiga o'tamiz. Bu loyihada qaysi fanlar o'rgatiladi? Demak, bu loyihada trening kurslari bor. Bu 30 ta trening kursimiz bor. Bu trening kurslar shaxsan o'zim olib boraman. Hozir o'zim haqimda qisqacha ma'lumot berib o'taman. Bundan tashqari bu kurslarimizga, demak, trening kurslarimizga muvaffaqiyatga erishgan, chet elda o'qigan, chet eldan muvaffaqiyatga erishib O'zbekistonga qaytgan insonlarni men tashrifini taklif qilaman. Mehmon sifatida taklif qilamiz va bu mehmonlar o'zining tajribalari bilan bizning abituriyentlarga ulashadi. Ikkinchisi bu mnemonika. Mnemonika bu majburiy o'qitiladi har bitta abituriyentga aziz. Buni hozir nima uchunligini keyingi slaydlarimizda ko'rsataman. Keyingisi bu IELTS. Biz 0 dan kelgan bolani ham Shadowing 2.0 metodikamiz asosida, ya'ni Shadowingni eshitgansizlar, bu Amerikaning eng mashhur metodikasi bo'lib, daje oliy o'quv yurtlarida, Amerikaning oliy o'quv yurtlarida shadowing metodikasi ishlatiladi. Bu til o'rganishda juda ham kuchli bo'lgan metodika. Biz aynan mana shu metodika orqali IELTS'ga tayyorlaymiz. Sizlar ingliz tilini 0 dan kelgan bolani chiroyli gapirtirib, chiroyli o'sha IELTS'ga olib chiqa oladigan darajada tayyorlaymiz. Xo'p, keyingisi matematika va logika. Har qanday universitetga kirar ekanmizda abituriyentimiz matematika va logikani o'rganishi shart bo'ladi. Chunki bu matematika bu fanlarning otasi, matematikadan yaxshi bilgan inson fikrlashi yaxshi bo'ladi, dunyoqarashi yaxshi bo'ladi. O'shaning uchun biz matematikani majburiy o'qitamiz barcha abituriyentlarimizga. Mana hozirda abituriyentlar bizda o'qiyapti. Ko'pchiligi matematikani bilmayman, nimaga kerak menga matematika? Meni topshirayotgan universitetimda matematika yo'q ekan. Deyishadi. Lekin biz aytamizki, majbur o'qiysan. Ertaga muvaffaqiyatga erishmoqchimisan? Ya o'sha uni tanlagan universitetingda yaxshi o'qimoqchimisan? Demak, senga matematika juda ham zarur deb tushuntiramiz. O'shaning uchun matematika va logika, logikani qo'shganmizki, abituriyentlarimizni fikrlash doirasi kengayishsin. IQ deydi, IQ'si oshsin. Ya'ni bizning qadriyatimiz nima edi? Insonni o'z qadrini ko'tarishimiz. Inson qachon o'z qadr ko'taradi? IQ oshsa, bir logikasi, fikrlashi bir fikrlash doirasi, dunyo qarashi yaxshi bo'lsa, demak insonning qadri sekin ko'tariladi. Buning uchun logika shart. Fizika ayrim fakultetlar uchun, INHA'ga tayyorlanadigan, Turin fakultetlariga tayyorlanadigan abituriyentlarimizga fizika darslarini qo'shamiz. Xo'p, keyingisi bu loyihada qaysi fanlar o'rgatiladi? Davomi. Demak, 5-inchisi bu kasbiy ta'lim. Ya'ni abituriyentimiz IELTS'ni olgandan keyin biz kasbiy ta'limga o'qitamiz. Kasbiy ta'limda biz ingliz tilidan dars berishni o'rgatamiz. Bu yerda abituriyentlarimizni oldiga tanlov beramiz. Tanlov beramiz, ya'ni
Kim ingliz tilidan shadowing sistemasi asosida dars berishni istasa, ularga metodikamizni beramiz. Bu abituriyent talaba bo'lgandan so'ng shadowing sistemasi asosida ingliz tilidan dars berishi mumkin. Matematikadan dars berishi mumkin, metodika ulashamiz. Mnemonikadan dars berishi mumkin. Mnemonikani dars berish metodikalarini o'rgatamiz. Mnemonikadan dars berishi mumkin bo'ladi. Hozir Toshkent shahrida mnemonikaga bo'lgan ehtiyoj juda ham oshib bormoqda. Xususiy maktablar hozir mnemonikani fan sifatida kirgizishyapti o'zlarining maktablariga, lekin kadr yo'q. Kadr juda ham kam. Mana bu xususiy maktablarga mnemonikadan kadrlar kerak. Mana biz abituriyentlarimizga shu narsani o'rgatamizki, kadr sifatida shakllanib, mnemonikadan borib maktablarga bemalol dars berishi mumkin. Ertaga talaba bo'lgandan so'ng darsdan chiqishadi, universitetdan borib ozgina-ozgina ishlaydi va yaxshigina pul topadi. Biz kasbiy ta'lim orqali talabalarga shunaqa shart qo'yamiz va o'zimiz ta'minlaymizki, talabalik davrida 3 million so'mdan kam bo'lmagan miqdorda pul topishni. Qarang, bizning bitirgan abituriyentlarimiz talabalik davrida bemalol 3 million so'm topishi shart va undan yuqori kontrakt pulini to'lashi uchun. Biz mana shu narsani o'rgatamiz. Qanday qilib, nima qilish kerak, qanday qilib rivojlanish kerakki 3 milliondan ko'proq pul topishi uchun. Bu narsani biz o'rgatamiz. Mana shu kasbiy ta'lim yo'nalishimiz orqali ular bemalol 3 milliondan yuqori pul topish imkoniyatiga ega bo'ladi. Hozirgi kunda bizda ishlayotgan ko'plab xodimlarimiz bor, jamoa a'zolarimiz, o'qituvchilarimiz, har xil lavozimda ishlaydigan xodimlarimiz bor. Ular bemalol universitetdagi shartnoma pullarini to'lashyapti. Universitetda 30 million so'm, 28-30 million so'mlik shartnomalarini bemalol to'lab kelishyapti. O'zimizda ishlagan holda. Demak, bu Toshkent shahar miqyosida hech qanaqa muammo tug'dirmaydi oyiga 3 million so'm topish, azizlar. Mental arifmetika bo'yicha kasbiy ta'limimiz bor. Demak, bu qizlarga asosan mos tushadi mental arifmetika. Yosh bolalar bilan yaxshi ishlaydigan qizlarimizga mental arifmetikani tavsiya beramiz. Bular yosh bolalarga dars o'tishadi mental arifmetikadan. Keyingisi SMM kurslari. Demak, azizlar, SMM kurslari barcha abituriyentlarga o'qitiladi. Bu majburiy o'qitiladi. Demak, SMM bu hozirgi davr yoshlari internetni juda yaxshi bilishi kerak bo'ladi. Internet, SMM bu internet marketing. Internetdan qanday qilib pul topish, halol yo'l bilan pul topishlarni biz o'rgatamiz. Bizda hozirda uje abituriyentlarimizga shunaqa imkoniyat qildikki, hozir bizda o'qib turgan barcha abituriyentlar SMMni o'rganishni boshlashdi va SMM yo'nalishi orqali pul qanday topish mumkinligini o'rgatyapmiz. O'rgatyapmiz azizlar. Mana Instagram, YouTube'larda uje bayarga e'tibor bersalaringiz, bizda hamma abituriyentlarimiz endi Instagramdan foydalanishni boshlashdi va o'sha Instagram orqali, YouTube, TikTok'lar orqali qanday qilib halol yo'l bilan pul topishni o'rgatyapmiz azizlar. Demak, dizaynerlik kurslarimiz bor. Kimdir dizaynerlikka qiziqyapti, mana ko'plab qizlarimiz, yoshlar dizaynerlik sohasiga qiziqishyapti. Bu juda ham kuchli soha. Bunda ham eng kamida 3 milliondan va undan yuqori pul topish imkoniyatiga ega. IT kurslarimiz bor. IT kurslar kimdir IT kurslarni tanlashi mumkin. IT kurslarimizni tavsiya beramiz. Keyingisi qo'shimcha xizmat sifatida consulting xizmati bor. Bu chet el universitetlariga hujjat topshirish. Bu xizmat, demak, chet eldan hamkorlarimiz bor, ya'ni Polshadan, Latviya, Litva, Malayziyadan, Singapur, butun hozirgi kunda butun jahonda hamma davlatdan bor. Faqatgina Koreyaga biz tavsiya bermaymiz, Xitoyga tavsiya bermaymiz, Yaponiya bilan aloqamiz yo'q. Bo'ldi, qolgan davlatlarga biz tavsiya bera olamiz. Qolgan davlatlar universitetlari bilan bizda hamkorliklarimiz bor. Agar bizda abituriyent loyihasida o'qib turib, chet el davlatini tanlaydigan bo'lsa, bepul xizmat ko'rsatiladi. Consulting xizmatimiz bepul ko'rsatiladi. Demak, qo'shimcha pullik xizmatlarimiz bular chet elga borgandan keyin ish topishga qarash boramiz, yordam beramiz. Bu pullik xizmat bo'ladi va yozgi kanikulda abituriyentlarimiz work and travel programmasi orqali Germaniya davlatiga borib ishlab kelish imkoniyatiga ega bo'lib, bu ham ozgina pullik xizmat hisoblanadi. O'zimizda tayyorlanib o'zimizdagi Toshkentdagi chet el universitetlariga kirish mumkin yoki chet eldagi universitetlarga kirsa bemalol. Xoh u universitetga, xoh bu universitetga kirsin, biz working travel programmasiga qatnashish imkoniyatini beramiz. Xo'p, keyingisi, demak, target asoschisi kim o'zi? Mana men o'zim haqimda endi gapiradigan bo'lsam, mana shu abituriyentlarga hammasiga trening kursidan o'zim dars beraman. Demak, o'zim haqimda qisqacha ma'lumot. Demak, o'zim asli Surxondaryodanman. 2006 yilda maktabni 9 sinfda bitirib, 2006 yilda Toshkentga kelganman. Litseyda o'qib, ikkita litseyda o'qiganman. Bittasi Narxoz litseyida,
ikincisi tekstilin litseyde okuyamın. Yani Nakuz litseyde birinci ikinci kurs, tekstilin litseyde üçüncü kurs. Ve ondan sonra diplomatya üniversitesi uşu paytlarda abiturient edem, üç yıl abiturient bugamın. Ve diplom, birinci topşırgen üniversitetim, diplomatya üniversitetiki topşırgenmın. Kiralmayanmın, balım yetmeyen. İkinci yılı Maliye üniversitetiki topşırgenmın, kiralmayanmın, balım az gibi bal yetmeyen. Endi karayla, demek için oldun endi uşu maktab davramda diplomatya kızıkardım, az yine kızıkış. Dediğim gibi mesela kızıkışım var idi. Ve ben niyet kılardım ki kırsam halal yol bulan üniversiteye kıraman ertege farzan terbiyeleştim menge tahsil kılmasılığı üçün. Ve halal hayatta her bir kadamda gıram kılmasından halal yol bulan basış üçün hiç kanı şifal gelkensiz, telefonsuz, uzunluğu küçüm bulan hareket kıyamın min afsuz bağlam yetmezden kıraman yaman. Ve şuna kadar niyet kıyamdan ki men kirsem halal kirey bulmasam üniversiteye kirmeydim. Bana aziler men 2 yıl vakti yok attım. 2 yıl devamında uşa niyet kıyamdan uşa nima deydi? Hudodan sonra geldim. 2 yıldan keyin amalga oshdi. 2 yıldan sonra men Toshkentdagi Singapore Management Rivojlantirish institutiga kirganman 2014 yılda. Demek bakalavr to jest 2010 yılda 2014 da men bakalavr yo'nalishini bitirganman. Bank ishi va moliya mutaxassisi bo'yicha bakalavr yo'nalishini bitirganman. So'ng hozir bitta nima qolaylik. Hozir chatni ochdim, bitta sizlar bilan suhbatlashib olaylik. Meni ovozim yaxshi eshitilyaptimi, qotmayaptimi, hammasi yaxshimi? Yaxshi bo'lsa 3 ta 4 ta plus qo'yinglar, yaxshi bo'lmasa minus qo'yinglar, bitta bilib olaylik, internetimiz yaxshi ketyaptimi-kun. Menda hozir bilinmayapti-da, u qotdimi, qotmadimi. Instagramda ham yaxshi kuzatishlar bo'lyapti Instagramchilarimiz. Biz Zoom'da emasdi, nimada? O'zimiz platformada YouTube'da bor, YouTube'da kirsalaringiz bo'ladi, Instagramda kuzatayotganlar savol berishdi. YouTube'da kirsangiz bo'ladi. Va bizda Telegram botimizga kirsangiz, Telegram kanalimiz va Telegram botimizda o'zimizda maxsus programmamiz bor. Programmada mening prezentatsiyalarim ko'rinib turibdi, prezentatsiyalarim bor va menga savol berish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Zo'r, demak, yaxshi, ovozlarim yaxshi bo'lsa, internet qotmayotgan bo'lsa, davom ettiraman. 2015 yilda Target o'quv markaziga asos solganman, o'quv markazi ochganman. E'tibor bering, men Surxondaryoga qaytib ketmadim, Toshkentda qolib, mana shu yerda o'sib, rivojlanib, shu yerda qolib ketganman. Demak, tashrif buyurgan chet el davlatlari. Birinchi chet elga chiqqan davlatim bu Amerika Qo'shma Shtatlari 2012 yilda, o'sha Singapurskada o'qib yurgan davrlarimda yozgi kanikulda borib, Amerikada working travel programmasiga qatnashib, 2 marta 2012 yılda ve 2014 yılda 2 marta borib kelganman Amerika'ya. U yerda ishlab, u yerdan topgan working travel'dan topgan pullarimizni olib kelib, bu yerda kontraktimizni tuganmiz. Undan keyin mana universitetni bitirganimdan so'ng ishim yuzasidan Uchim Center, ya'ni o'quv markazi sohamni rivojlantirish, bu yana ham jahonga chiqish yo'nalishlari, chet el bilan ishlash yo'nalishlari bo'yicha Moskvaga tashrif buyurganman, Xitoyga, Yaponiya, Tailand, Arab Amirliklariga chiqqanman. Va bu yilgi planlarimiz bor edi. Malayziyadan bitta universitetni filialini Toshkentga olib kelish proyektimiz bor edi. Bu mana 2021 yilga qoldirildi. O'quv markaz faoliyatidan endi biz universitet yo'nalishiga, akademiya yo'nalishiga o'tyapmiz hozir. Mana abituriyent loyihamiz ham bu birinchi bir qadamki, bitta loyihani ochdik. Bu akademiya yo'nalishi bo'yicha. Bu o'quv markazi emas, aynan akademiya yo'nalish. Akademiyada siz ma'lum bir yo'nalish bo'yicha o'qiysiz va ma'lum bir mutaxassis bo'lib yetishasiz. Xo'p, hayotdagi shiorim insonlar bilan bilim, insonlarga bilim berish va ularni ish bilan ta'minlash orqali insonlar qadrini oshirish. O'zimni mottoim, shaxsiy mottom bu o'z ustingda doim ishla va qadringni oshir. Jamoamga ham doimiy shu narsani takrorlab kelamanki, doim har bir jamoa a'zoyimiz o'zini ustida ishlab, o'zini qadrini oshirishi shart. Demak, islomiy maqsadim nima? Qarang, mana universitetni bitirdim. Endi men islomiy maqsad qo'yishim kerak hayotda. Qanaqa maqsad qo'yishim kerak edi o'shanda? Demak, men o'quv markaz faoliyatini tanladim. O'quv markazi, ya'ni o'qitish, ilm berish yo'nalishini tanladim. Bu islomiy maqsadimdan bittasi. Demak, ertaga qachon men hayotdan ko'z yumaman men bilmayman. Shuning uchun shunaqangi tadbirkorlik bilan shug'ullanishim kerak, shunaqangi biznes qilishim kerakki, ertaga men olamdan o'tganimda ham meni biznesim to'xtamasin. Ko'proq yil ishlasin.
va o'sha biznesim ishlashini oqibatida, u insonlarga bilim berishini oqibatida menga oxiratimga ziynat bo'lib turishi maqsadida islomiy yo'lni tanlaganman. Ya'ni bilim berish yo'lini tanlaganman. Va abituriyentlarimga ham xuddi shuni o'rgatamanki, siz maqsad qo'ymoqchimisiz, ertaga tadbirkorlik qilmoqchimisiz, biznes bilan shug'ullanmoqchimisiz, islomiy yo'lni tanlashingiz kerak bo'ladiki, ertaga kafe ochib olib spirtli ichimlik sotish bu umuman to'g'ri kelmaydi. Yoki qanaqadir savdo yo'nalishi bilan shug'ullanib turib, u savdoni shunaqangi yo'lga qo'yishingiz kerakki, ertaga siz olamdan o'tganda ham savdoyingiz to'xtamasdan insonlarga manfaat tegib turishi uchun biznesni sistemalashtirish kerak bo'ladi. Judayam qarang, bir umrlik, ya'ni bu judayam katta narsa, bunga qadamma qadam erishiladi. Birdaniga erishilmaydi. Demak, o'sha birinchi qadami abituriyentlik davridan, maktab yoshidan, abituriyentlik paytidan shu qadamni birinchisini bosish kerak azizlar. O'shaning uchun biz bu loyihada shu narsalarni qo'shganmiz. Demak, ustozlarim, universitetga kirganimda birinchi qo'limga ushlagan kitobim bu. Azizlar, mana Robert Kiyosaki'ning Boy Ota, Kambag'al Ota kitobi. Amerikalik bestseller kitobning muallifi, juda ham kuchli kitob. Mana shu kitobda men dunyo qarashim o'zgarishni boshlagan va abituriyentlarimga trening davrida mana shu kitobdan albatta o'taman. Demak, shu hisobdan ustozlarimni safiga, demak, Robert Kiyosaki, chet ellik Brian Tracy, Tony Robbins, bu uchalasi ham amerikalik juda ham kuchli trenerlar. Bularda suhbat, internetdagi suhbatlari, kurslarini o'rganib chiqqanman, kitoblarini o'qiganman. Shuning uchun bularda menga chet ellik ustozlarim. Demak, O'zbekistondagi ustozlarim, birinchi Ibrohim Gulyamov, bu biznes rivojlantirish, biznesda sistemalashtirish bo'yicha ustozim, murabbiyim. İkincisi, demak, Muslim Xoldorov, psixolog, Toshkentdagi juda ham kuchli psixologlardan bittasi. Ulardan trening olganman, juda ham zo'r inson, psixologiya bo'yicha. Ixtiyor Do'smetov, mana hozirgi kunda ko'pchilik biladi, demak, shaxsiy rivojlanish bo'yicha qadamma qadam kitobining muallifi Ixtiyor Do'smetov. Bu insonni, mana shu kitobini hozirgi kunda o'qiyapman. Bu inson bilan hozircha kitobini o'qiyotganligimiz uchun ertaga bularni o'sha shaxsiy rivojlanish, hozirgi kunda 1000x degan loyihalari bor. Shu loyihalarga xudo xohlasa qatnashish niyatidaman. Keyingisi, abituriyentlik davrimda qatnashgan Norbekov, Mirzakarim Norbekovni oralaringizda ko'pchilik tanisalaringiz kerak. Mirzakarim Norbekov bu juda ham kuchli inson. Samovosstanovleniye degan proyekt muallifi, bu Moskvada ijod qiladi, asli o'zbekistonlik. Bularni ham kurslari bor, o'sha treninglarda abituriyentlik davrimda qatnashganman va insonlardan ham juda ham zo'r narsalar o'rganganman. Mana azizlar, e'tibor bering. Abituriyentlik davrim 3 yil, talabalik davrim 4 yil, biznes bilan shug'ullanyapman 6 yil. Mana shu hamma yiqqan tajribalarimni abituriyentlarimga ulashaman. Mana shu loyiham orqali. Keyingisi, demak, trening oladigan darslar ro'yxati. Ana endi qanaqa treninglarni o'z ichiga qildim. Demak, 30 ta treningimdan iborat bo'lgan bu loyihamda. Birinchi darsimiz trening bo'yicha ong osti bilan ishlash, maqsad qo'yishning birinchi qadami. Demak, juda ham kuchli psixologiya bilan ishlaymiz. Ustozlarimdan o'rganganim bo'yicha ong osti bilan ishlaymiz azizlar. Abituriyentlarni fikrlashini o'zgartiramiz. To'g'ri yo'nalish, o'ziga ishonch, katta maqsadlar qo'yishni o'rgatamiz. İnsan aldığı katta maksat koyuş için aldın özünü ongi bilen, ong astı bilen işleş gerek. Yani patsaznaniye dedi bunu. Patsaznaniye doğrula alış gerek. Uşengi maslaş gerek. Uşan için aydınlar biz ong astı bilen işleyimiz. Maksat koyuşun ikinci kısmı. Yine hem içkar rock kramız maksat koyuş bu içi. Maksat koyuşta filtrlerimiz var. Bu filtrlerde örgütlenme. Kanaka şuna hangi filtrle koyacağımız ki. Bu birinci filtremiz bu talabalık davrında 3 milyondan kem bulmayan miktarda pul topuş. Yani kim ketdi. İkinci filtremiz yana bir filtremiz var. Bu har qanday faoliyat bilan shug'ullanar ekanman islomiy bo'lishi. Qaysidir faoliyatda islomiy emasmi? Bo'ldi, u faoliyatga aralashish hojati yo'q. Mana bu uju maqsaddagi filtr. Ko'ryapsizlarmi? Demak, keyingi darsimizda universitet tanlaymiz. Bolalar qiziqishini o'rganib oldik, maqsad qo'yib oldik va o'sha maqsadimizga mos universitetni tanlaymiz. Liderlik salohiyatini shakllantiramiz. Har bitta bizda shakllanayotgan abituriyent o'zimdan chiqarayotgan shogirdlar bu lider bo'lib chiqish kerak. Liderlikni kuchaytiramiz. Shaxsiy brendga ishlashni o'rgataman. Shaxsiy brend hozirgi kun talabi, ertaga muvaffaqiyatli inson, muvaffaqiyatli shaxs, muvaffaqiyatli biznes egasi bo'lish uchun hozirgi kunda, demak, va kelajakda shaxsiy brend juda ham muhim. Bu narsani o'rgatamiz.
Shaxsiy brendda ishlaydigan biznesmen tadbirkorlardan misollar aytishimiz mumkin. Hammani nazarda birinchi o'rinda keladi Murat Nazarov, Murat Buildings kompaniyasi rahbari. Murat Nazarov doimiy shaxsiy brendga ishlaydilar. Zafar Hashimov, Karzinkalarning xo'jayini. Mana Hasan aka, Husan aka Infactorda olib boradilar. Bunga juda ham ko'p misollar aytishimiz mumkin. Juda ham ko'p tadbirkorlarimiz hozir shaxsiy brend ustida ishlashyapti. Demak, motivatsiya nima uchun kerak? Bitta darsimiz faqat motivatsiya uchun bo'ladi va vaqtni boshqarish ikkinchi keyingisi. Bular ikkita darsimiz azizlar Toshkentdagi tog'larda olib boriladi. Abituriyentlar hammasini men toqqa olib chiqib, tog'da o'taman bu narsani, ya'ni motivatsiya darslarini, vaqtni boshqarish darslarini tog'da olib boramiz. Keyingisi muvaffaqiyatga erishgan insonlar tashrifi. Darslarimizga muvaffaqiyatli insonlar tashrifini shakllantiramiz. Notiqlik san'ati. Har bitta abituriyentim oldida butun ommaga chiqib gapira olishi, o'zini nutqini bemalol ravon gapira olishi uchun notiqlik san'atini o'rgataman. Bu shaxsiy rivojlanish uchun juda ham muhim. Demak, azizlar, eng kuchli darslarimizdan Boy ota, kambag'al ota kitobi, ya'ni Robert Kiyosakining mana shu kitobini butunlay tahlil qilib chiqamiz. Hamma shuni majburiy o'qiydi va buni tahlil qilamiz. Buni shunchaki abituriyent yoki maktab o'quvchisi o'qisa 100% tushuna olmaydi. Bunda atamalar, terminlar, bu moliyaviy bilimni o'rgatadigan kitob. Bu kitobni shunchaki o'qigan bilan tushunish qiyin. Men buni tahlil qilib beraman, yordam beraman tushunishga. Xo'p, demak shu kitobni o'ziga ikkita dars ajratganmiz. Undan keyingisi hayotning 4 jabhasi, ya'ni Ixtiyor Do'stmetovning qadamma-qadam kitobidan olingan, demak hayotning 4 jabhasi: moliya, sog'liq, munosabat, shaxsiy rivojlanish bo'yicha aynan shu kitobdan ishlaymiz. Keyingisi monopoliya va cash flow o'yinlarini o'ynaymiz. Demak, Robert Kiyosaki asos solgan cash flow o'yini, har qanday bo'lajak biznesmen, biznes egasi cash flowni, monopoliya o'yini o'ynashi shart degan Robert Kiyosaki. Demak, aynan biz mana shu o'yinlarda o'ynaymiz. Juda ham zo'r, ertaga biznes sohasiga kirmoqchi bo'lgan insonlar uchun juda ham zo'r bo'lgan o'yin. Buni abizat biz nima deydi, abizatsini o'ynaymiz. Keyingisi Babilonning eng boy odam. Bu kitob ham juda ham zo'r insight beradigan kitob. Buni ham albatta o'quvchilarimiz bilan o'qiymiz. Keyingisi moliyaviy bilim nima uchun kerak? Robert Kiyosaki ta'limoti bo'yicha, Robert Kiyosakini o'rgatganlari bo'yicha, demak biz moliyaviy bilim o'rgatamiz abituriyentlarga. Xo'p, keyingisi insonlarga manfaat keltirish yo'llari. O'lsam kim yig'laydi degan Napoleon nimani? O'lsam Robin Sharma, Robin Sharmaning O'lsam kim yig'laydi degan kitobi bor. O'sha kitobni ham tahlil qilib chiqamiz ikkita darsimizda. O'yla va boy bo'l, Napoleon Hillning O'yla va boy bo'l degan kitobi bor. Bu kitobni ham oxirgacha hamma qismini tahlil qilib chiqamiz. Xo'p, muvaffaqiyatga erishgan insonlar tashrifi yana bir bor. O'yla va boy bo'ldi 3ta darsga, 3ta qismga bo'lganmiz. 3ta qismda shu kitobni o'qib chiqamiz. Demak, o'qigan universitetimni olgan, nimalar o'rganganman universitetda? Universitetdagi o'qituvchilarimdan nimalar o'rganganman? Hammasini ulashaman bitta darsimda. Bitta darsim hamma davlatlarda bo'lgan va u davlatlardan qanaqa insightlar olganman, nimalar o'rganganman, bularni hammasini men kursimda o'rgataman. Xo'p. Keyingisi qanday qilib do'stlar orttirish, Dale Carnegie. Juda ham kuchli kitob, buni ham bitta darsimizda tahlil qilib o'rganib chiqamiz. Kuchli mutaxassis bo'lib qimmatga ishlash, ya'ni qimmat xodim bo'lish, yaxshi katta pulga ishlash uchun qanaqa xodim bo'lish kerak? O'zining sohasini kuchli mutaxassis bo'lishini aynan kursimni bitta dars qilib treningda o'rgataman. Kichik biznes boshlashdan sirlari, mana e'tibor bering, 27-chi, uje biz 27-chi darslarimizga kelganimizda bizda abituriyentlarimiz o'qishga kirgan bo'ladi. O'qishga kirgandan keyin kuchli mutaxassis bo'lish, kichik biznesda boshlash sirlari, startaplar bilan ishlaymiz. Ikkita darsimizda faqat startaplar bilan, ya'ni abituriyentlarimiz loyihalar ishlab chiqishadi. Ideyalar qilishadi, biz o'sha ideyalarni sarhisob qilib ertaga qaysi muvaffaqiyatli bo'ladi, qaysini boshlasa bo'ladi, biz buni tavsiyalar berib boraman. Xo'p, keyingisi abituriyentga motivatsiya va biznes treninglar nima uchun kerak? Azizlar, kelajakda shaxsiy o'sishi va to'g'ri biznes yo'lini tanlashi uchun abituriyentga motivatsiya kerak, biznes treninglar kerak. Hali biznesga kirmasdan turib, qiyinchiliklardan ruhan tushkunlikka tushmaslik uchun ham to'g'ri ustoz, to'g'ri yo'l ko'rsatadigan inson kerak. O'z kasbini eng zo'r mutaxassisi bo'lish uchun aynan motivatsiya va treninglar kerak. Nima uchun? Chunki jamiyatda bo'shliq bor azizlar. Hozirgi kunda O'zbekistonda jamiyatda bitta juda ham katta bo'shliq bor. Bu nima?
İş beruvchilardan so'rasangiz, tadbirkorlardan, biznesmenlardan, iş beruvchilardan so'rasangiz, sizga yaxshi ishchilar bormi? Yaxshi ishchi topishga qiynalmaysizmi desa, qiynalaman deydi. Bizda nimagadir yaxshi ishchilar kamayib ketib qolgan. Zo'r xodimlarni, zo'r ishlaydigan xodimlarni topish juda ham qiyin deydi. İş qidirib yurgan, universitetni bitirgan, qo'lida diplomi bor insonlardan so'rasangiz, nimaga ish topa olmayapsan desa, ish yo'q deydi. Jamiyatda ish yo'q deydi. Nima, qayerga borsam ish yo'q deyshat. Ana endi qarang, bu jamiyatda katta bir bo'shliq deb ataganman men bu narsani. Nima degani? İşçi, bir iş beruvchiga yaxshi ishchi kerak, ishchiga bo'lsa yaxshi ish kerak. Oyligi kam, voy unaqa ekan, voy bunaqa ekan deb har xil bahonalar qilishadi universitetni bitirib olgandan keyin. Qo'lda diplom bor, bir qaysi universitetda diplomni olganda va mana shunaqangi bahonalar qiladi. Aslida bo'shliq nima? Tadbirkor xohlaydigan ishchi jamiyatda yo'q, jamiyatdagi inson xohlaydigan ish O'zbekistonda yo'q. Mana shunaqa bo'lib qolgan. Bo'shliq shundaki, boyagi qo'lida diplomi bor mutaxassis kallada dumdum. Bilimi kam. Talabalik davrida o'zini usta ishlamagan. Rezyume mana bizga ham ish so'rab kelishadi. Qani rezyumingni ber desam, rezyuming nima u aka deydi. A CV'ni ber desam, CV nima u deydi. Qarang, universitetda bitirgan bola rezyume nimaligini bilmaydi. Rezyume nimaligini bilmagan insonni kim ishga olgisi keladi, azizlar? Rezyume bu o'zi haqidagi ma'lumotlarni to'ldirish bo'lsa, ishga boryapti, o'sha ishxonaga rezyume bilan borish kerak. Rezyumeni u talabalik davrida boyitish kerak, uni to'ldirish kerak, o'zini ustida ishlash kerak. Talabalik davrida oddiy bir kam oylik bersa ham ishga kirib, o'zini mutaxassisligi bo'yicha ishlash kerak, tajriba yig'ish kerak. Ana undan keyin ishxonaga borib turib men shunaqaman desa bo'ladi. Va mana biz abituriyent kino loyihamizga kirgizgan murabbiylik kurslarimiz bor. Bunda biz qanday qilib qimmat ishchi bo'lishni o'rgatamiz. Azizlar, mana shu bo'shliqqa qaysidir ma'noda o'zimni hissamni qo'shish maqsadida ham shu programmani ochganmanki, ertaga yaxshi mutaxassis bo'lmoqchimisiz, o'zingiz ustingizda ishlab, kuchli bir kadrga aylanishingiz kerak. Uning uchun odam o'zini ustida ishlash kerak, ustoz topish kerak, ustozga ergashish kerak. Hayotda bir mentor deyiladi. Mentor ustozga ilakishi kerak har bitta talaba. Xo'p, mnemonika abituriyentlar uchun nima uchun kerak? Qarang, mnemonika o'zi nima bu? Miyani rivojlantiradigan mnemotexnika. Bu ham Amerikadan kirib kelgan O'zbekistonga. Amerikaning Tony Buzum degan olim mnemonikaga asos solgan, ya'ni mnemotexnika insonni miyasini rivojlantirish. Siz trenajyorga borsangiz, bu muskulingizga ishlaysiz. Lekin mnemonikada siz miyangizni rivojlantirasiz. Fikrlash, dunyoqarash, eslab qolish qobiliyatlarini rivojlantiradi. Mana qiyin bo'lgan ma'lumotlarni osonlik bilan eslab qolish uchun bizga kerak mnemonika. Chet tiliga so'zlarini oson yodlash uchun va ko'p miqdordagi chet tili so'zlarini qisqa muddatda yodlash uchun abituriyentga aynan mnemonika kerak. Vaqtdan unumli foydalanish uchun, notiqlik san'atini mukammallashtirish uchun, ya'ni ommani oldiga chiqdingizda nimadir gapirishingizda yarimchala bo'lib qoldi, esingizdan chiqib qoldi, nimadir bo'lib qoldi. O'sha holatda mnemonikangiz kuchli bo'lishi kerak sizlar. Xo'p. Dunyoqarashni kengaytirishga juda ham kuchli yordam beradi mnemonika. E'tibor va ziyraklikni oshiradi, ya'ni fokus bilan ishlanadi. Fokusni kuchaytirib beradi, aqliy salohiyatni oshiradi. Ma'lumotlarni tez va uzoq vaqtga eslab qolishni o'rgatadi. Miya faoliyatini tez rivojlantiradi. Kuchli xotiraga ega bo'lish. Abituriyent kuchli xotiraga ega bo'lgandan keyin ertaga bu kuchli xotirani talabalik davrida ham ishlatadi, butun umr ishlatadi bu kuchli xotirani azizlar. O'shaning uchun har bitta insonga miyani rivojlantirish bo'lgan bu texnika juda ham zarur. Xo'p, endi qaranglar, juda ham bir kulminatsion nuqtaga keldik, ya'ni 2000-yil eskicha qarashlari. 2000-yil eskicha qarashlari deb nomladim buni aslida. Endi sizlar bilan hozir suhbatlashamiz, qaranglar. Qanaqami, aksariyat repetitorlar, aksariyat o'qituvchilar nima deydi? Kuching yetgan universitetga topshir. Hozir o'qiyvergin, dokument topshirish payti kelganda universitet tanlaymiz deydi. Men senga aytaman to'g'ri universitetni deydi. O'sha universitetga topshirasan deydi. Kim eshitgan shunaqa gaplarni bitta plus qo'yib yuboringlar iltimos. Kim eshitgan bo'lsa plus qo'yib yuboringlar. Kuching yetgan universitetga topshir degan so'zni kim eshitgan plus qo'yinglarmi? Aksariyat insonlar eshitgan bo'lishi kerak. Juda ham ko'p. Mana 6 yil davomida abituriyent tayyorlaydigan bo'lsak, bizga keladi abituriyent. Bilmayman aka, nima qilsam bo'ladi? Nima qiziq? Natija qiziqda. Men tayyorladim. Men 100 ta o'quvchi tayyorladim, 90 tasi o'qishga kirdi deydi. Natijani qarang, 90 ta o'quvchi o'qishga kirdi deydi.
Lekin degan joyi bor. Qanaqa universitetga kirdi? Ertaga bu inson bu universitetdan muvaffaqiyatli yakunlab chiqa oladimi? Ertaga 10 yildan keyin sizni qanday eslaydi aziz repetitorlar? Agar hozir bizni agar o'qituvchilar, repetitorlar kuzatib turayotgan bo'lsa, o'zingizlardan so'ringlar. Ertaga mana shu siz tayyorlagan abituriyent 10 yildan keyin sizni qanday eslaydi? Yaxshi gaplarni eslaydimi yoki orqangizdan eh, mana shu o'qituvchim aytganda edi, mana shu universitetga, yaxshiroq universitetga kirishni tavsiya berganda edi, men hozir yaxshiroq universitetda o'qib, balki jamiyatda yaxshiroq inson bo'lgan, muvaffaqiyatli inson bo'lardim degan bir fikr beradi. Demak, qotyapti deydimi? Demak, tak. Sizda internet yaxshi bo'lmasa kerak. O'zingizda internet yaxshi bo'lmasa kerak, bir tekshirib olaylik. Tekshirib olaylik, azizlar. Inter kimda yana qotyapti? Qotayotgandan minus qo'ysin, kim? Ovozim qotyaptimi? Xo'p, bizda yaxshi. Qotayotgandan o'zingizlar internetingizni tekshirib olinglar bir. O'zingizlar internetingizlar yaxshimi? Internetingizlar pasayib qolgan bo'lishi mumkin. Bizda lekin yaxshi nimaga menda? Hech qanaqa qotish yo'q. Instagramda ham yaxshi. Bu yerda ham yaxshi. Xo'p, davom etsam bo'ladimi? Xo'p, qotsa ham kuzatib turinglar. Kuzatib turinglar. Xo'p. Demak, davom etamiz. Davom etamiz azizlar. Demak, 2000 yil eskicha qarashlari. Demak, oliy ma'lumotli diploming bo'lsa bo'ldi. Luboy universitetga kiraver, oliy ma'lumotli bo'lsang bo'ldi. U 2000-yilda to'g'ri shu gap bor edi. Luboy diplom bilan xohlagan ishiga kirsa bo'lardi. Lekin hozirgi to'g'ri kelmaydi azizlar. Hozir 2020-yil, 2021-yil to'g'ri kelyapti. Va hozir bir universitetni tanlaganda 4 yil oldin nima bo'ladi? 4 yildan keyin nima bo'ladi? O'shani hisobga olib universitet tanlashimiz kerak. O'shani hisobga olib soha tanlashimiz kerak azizlar. 4 yildan keyin qaysi soha? Mana hozir qarang, moliyachi, iqtisodchilarga ish yo'q. Lekin 10 yil oldin moliyachi hamma moliya iqtisodni tanlar edi. Men moliyaga topshiraman, men iqtisodga topshiraman. Temir yo'l universitetini ham moliyasiga topshiraman, iqtisodiga topshiraman deyishardi. Lekin hozirgi kunga kelib moliyachi bilan iqtisodchiga ish yo'q azizlar. Chunki IT sohasi chiqdi. IT mutaxassislari moliyachi iqtisodchilarni ishdan bo'shatib yubordi. Programma hozir bajarayapti moliyachining ishini. Shuning uchun azizlar, soha tanlaganda, universitet tanlaganda 4 yil keyingi davrda ozgina bo'lsa ham o'ylab tanlash kerak. Xo'p, keyingisi chet el universitetida o'qima, diplomi O'zbekistonga o'tmaydi, ish topish qiyin. Ko'p eshitgansizlar, kim eshitgan bo'lsa plus qo'ysin. Juda ko'p insonlar eshitgan bo'lish kerak bu. Chet elda o'qima, ish topa olmaysan. To'g'rimi? Ish topa olmaysan deydi, chet eldagi bo'lmaydi, bekor aytibdi. Chet elga chiqmagandan keyin bilmaydi-da chet elda o'qishi qanaqa imkoniyat beradi. Mana bizda bitta abituriyentimizda shunaqa holat bo'ldi. Begzod aka, uydagilarimni ko'ndirishga yordam bering. Nima bo'lyapti desam, uydagilarim chet elda o'qishi bo'lmaydi, chet elda o'qimasliging kerak, Toshkentdagi chet el unga ham o'qimagin. O'zimizda O'zbekiston universitetlarida o'qishing kerak, o'zimizda mahalliy universitetda o'qishing kerak. U universitetni bitirsang ish topa olmaysan deb aytyapti. Keyin savol berdim. O'sha akang yoki ota-onang chet elga chiqqanmi desam, yo'q, chet elga chiqishmagan dedi. Bo'ldi. Chet elga chiqmagandan keyin ayta olmaydi chet elda universiteti yaxshi yomonligini azizlar. Men aytdim, siz chet elga chiqqan, chet elda o'qigan, muvaffaqiyatga erishgan yoki tadbirkorlik bilan shug'ullanayotgan insonni oldiga boringda maslahat so'rang. Chet elda institutda o'qisam bo'ladimi deb. Ana u inson sizga to'g'ri ma'lumotni bera oladi. Men chet elda universitetida o'qidim, chet elda bo'ldim, chet elliklar bilan muloqot qildim, chet elliklar bilan hozirgi kunda ishlayman. Men bilaman, xudoga shukr. Chet elda universitetini bitirgan har qanday inson ish bilan topa oladi ishni va o'zi muvaffaqiyatga erisha oladi. Bu juda ham muhim. Oddiygina misol, oddiy universitetni bitirgan talaba bitirgandan keyin qanaqa darajada bo'ladi? Chet elda Singapurskiy yoki Westminsterda bitirgan talaba qanaqa darajada bo'ladi, o'ylab ko'ringlar. Ular abituriyentlik davrida ikkalasi o'rtoq bo'lgandir, birga tayyorlangandir, lekin bittasi oddiy universitetga kirib ketdi, bittasi chet eldagiga kirdi. Ertaga 4 yildan keyin ikkalasi uchrashgan paytda daraja qanday bo'ladi azizlar? Bir o'zingizlar hisob kitob qilinglar. Mana minus qo'yganlar ham bo'ldi. Bitta yordam ko'radigan bo'lsanglar,
chet elda institutda o'qigan dunyo qarashi kengroq, fikrlashlari boshqacha, oldiga maqsad qo'ygan, biznes qilish keladi, yaxshi pul topgis keladi. Lekin oddiy qotmayapti mumkin. Demak, ishonchli shaxsiy ishlarda ishonch yo'q deydi azizlar. Bu 2000-chi yilda bo'lgan gapdir, lekin hozirgi davrga to'g'ri kelmaydi. Hozir naborot yaxshi pul topmoqchimisan? Firmalarga bor. Xususiy sektorga borsang, yaxshi pul topasan deyishadi. To'g'rimi? Demak, xususiy sektorda siz qanchalik bilimli, tajribali bo'lsangiz, sizga shuncha yaxshi pul to'lashadi. Demak, bu narsa bu eski davrda qolib ketdi bu gap. Hozirgi davrga o'tmaydi azizlar. Hammasi o'zingga bog'liq degan gapni ham men eskicha fikrlashga qo'shib qo'ydim, chunki men bu fikrni har doim qoraman. Ya'ni hammasi o'zingga bog'liq. Bu ya'ni podsознаниega juda ham qattiq ta'sir qiladi. Ya'ni hammasi o'zingga bog'liq, hammasi o'zingga bog'liq. Agar hammasi o'ziga bog'liq bo'lsa insonni bu hamma muvaffaqiyatga erishib ketgan bo'lardi. Nima uchun hamma muvaffaqiyatga erishmaydi? Nimaga mana qobiliyatli, yaxshi yoshlar Rossiyada yuribdi, ishlab. Gastrobayder bo'lib yurishibdi. Mana o'zimni ham bir nechta sinfdoshlarim, yaxshi bilimli bolalar achinarli holda Rossiyaga borib gastrobayder bo'lib yurishibdi. Nimaga hammasi o'ziga bog'liq bo'lganda ular bu yerda qolib, ularga ham yaxshi muvaffaqiyatga erishsa bo'lardi-ku? Hammasi azizlar hozirgi davrga kelganda to'g'ri ustoz tanlash, to'g'ri yo'l tanlash, to'g'ri metodika tanlashga bog'liq bo'lib qoldi. Ya'ni siz o'zingizga hayotda mentor, to'g'ri ustoz tanlasangiz, maqsad qo'yishni o'rgatadigan, to'g'ri universitet tanlashni o'rgatadigan mentoringiz ana shu insonda aytganini qiladigan bo'lsangiz, ana sizga muvaffaqiyatga erishish bo'ladi. Yoki de buni til o'rgatishga men juda ham toqqaslayman, ya'ni bilimli, yaxshi qobiliyati yaxshi insonga ingliz tilidan misol oladigan bo'lsak, bilimi pastroq inson dars bersa, bu bilimli bola qancha muddatda ingliz tilini o'rganadi? Uzoq muddat yuradi, o'sha o'qituvchisi nima desa shuni qilib yuraveradi. Lekin o'yinqaroq, bilimi yaxshi emas bo'lgan bolaga metodikasi kuchli bo'lgan o'qituvchi dars beradigan bo'lsa, ana shu bolani ham bu metodika orqali ingliz tilini zo'r gapiradigan qilib, zo'r o'rganadigan qilib chiqarsa bo'ladi. Masalan, shadowing sistemasi. Zo'r sistema, yaxshi o'qituvchi, o'quvchi. Qarang, mana qanaqa tanlash kerak. O'ziga bog'liq degan so'zni to'g'rilash kerak. O'ziga bog'liq bo'lib turib, haligi bola yaxshi fikrlaydigan, qobiliyati yaxshi bola o'ziga bog'liq degan o'ziga singdirib oldida o'zimga bog'liq ekan deb harakat qilyotibdi. Rosa harakat qilyapti, intilyapti, izlanyapti, qoqilyapti, turyapti, yiqilyapti, turyapti. Ancha vaqt yo'qotyapti. Lekin o'sha joyda kim garantiya, ya'ni kim garantiya beradiki shu bola ertaga ruhan sinib qolmaslikka? Bu hayot qiyin ekan, qiynalib ketdim, shuncha harakat qilsam ham natija yo'q. Mana shunaqa fikrga kelib qoladi, xulosaga kelib qoladi azizlar. Mana shunaqa insonga to'g'ri yo'l ko'rsatadigan inson bo'lsa, bu bola shunchalik qiynalmaydi. Shu kitobda bu to'liq yoritib berilgan. Agar bizni kuzatib turganlar, mana shu boy ota, kambag'al ota kitobini olib, juda ham katta bog'liq bu narsa. Xo'p. Tadbirkor yoki biznes egasi bo'lish uchun oliy ma'lumotli bo'lish shart emas degan fikrda qoralayman. Ya'ni hozirgi davrda kelib siz kuchli tadbirkor, kuchli biznesmen bo'ladigan bo'lsangiz, siz oliy ma'lumotli bo'lishingiz kerak azizlar. Buni men hozir keyingi slaytlarimizda aytib beraman. Oliy ma'lumotli bo'lish kerak tadbirkor bo'lish uchun, yaxshi kuchli tadbirkor bo'lish uchun. Xo'p, mening universitet tanlashdagi qarashlarim. Demak, universitet tanlashda qanaqa qarashlarim bor? Birinchisi. Xo'p, bitta savol javob qilib olaylikchi. Demak, 2000-yil eskicha qarashlariga kim qo'shiladi? Plus qo'yinglar. Kim qo'shilmaydi? Minus qo'yinglar. 2000-yil eskicha qarashlar. Minus. Minus qo'ygan inson nima uchun minus? Abdulaziz mana minus qo'yibdilar. Minus qo'yganlar yana boshqatdan o'ylab ko'rasizlar. Hozir webinarimizni oxirigacha o'tirsalaringiz, o'sha nima uchun minusligini o'ylab ko'rasizlar. Hozir mana keyingilarda men shu narsani tushuntirib o'tib ketaman. Mana shu 2000-yil qarashlari noto'g'ri ekanligini. Xo'p, keyingisi demak, mening qarashlarim, mening har qanday abituriyent,
har qanday abituriyent ham eng yaxshi universitetga kira oladi va eng yaxshi kasb egasi bo'lishga unda ham imkoniyat bor. Men mana shunaqa qarayman. Har qanday odamga to'g'ri yo'l bersak, to'g'ri yo'l beradigan, to'g'ri yo'l ko'rsatadigan, to'g'ri maqsad qo'yishni o'rgatadigan bo'lsak, har qanday abituriyent ham yaxshi universitetga kirish imkoniyatiga ega. Universitet tanlashda kursdoshlarga e'tibor berish kerak. Qanaqa kursdoshlar? Keling, men sizlarga solishtiraylik. Agar siz Moliya universitetiga kiradigan yoki Jahon tillari universitetiga kiradigan bo'lsangiz, atrofingizda qanaqa kursdoshlar bor? Agar siz Singapurskiy, Westminster, Inha universitetlariga kiradigan bo'lsangiz, atrofingizda qanaqa kursdoshlarga ega bo'lasiz? Qaysi biri oldiga maqsad qo'ygan, intiladigan, rivojlanaman degan bolalar? Qaysi biri restoranlarda ofitsiantlik qilib yuradi? Qaysi biri bozorga chiqib, guruchchilik qilib pul topadi? Qaysi biri internetdan turib pul topadi? Qaysi IELTS'dan dars berib pul topadi? Solishtirib ko'ringlar. Agar sizda atrofingizda ofitsiant bo'lib yurgan talabalar bo'lsa, siz qanaqa bo'lasiz? Atrofingizda bozorga chiqib, guruchchilik qilib, sotuvchilik qilib pul topib yurgan bolalar bo'lsa, sizda qanaqa bo'ladi atmosferangiz? Kurugingiz qanaqa bo'ladi? Lekin atrofingizda internetdan turib pul topadigan, IELTS'dan dars beradigan kursdoshlar bo'lsa, qanaqa kurukka ega bo'lasiz? Universitet tanlashda birinchi o'rinda kursdoshga e'tibor beringizlar. Ertaga bu kursdoshlar kelajagingizda juda ham asqatadigan insonlar. Ertaga biznes qilmoqchimisiz, muvaffaqiyatga erishmoqchimisiz, yaxshi bir soha vakili bo'lmoqchimisiz, sizga network kerak. Ana shu networking beradigan bu kursdoshlar. Birinchi o'rinda sinfdoshlar, ikkinchisi kursdoshlar aziz. Shuning uchun universitet tanlaganda yaxshi kursdoshlari bor universitetni tanlash kerak. Keyingisi qanday bilim beriladi? Boyaga gap, boyaga universitetlarda qanaqa bilim beriladi? Singapur, Westminster, Polshadagi Lazarsk universitetlarida qanaqa bilimlar beriladi? Chet el universitetida qanaqa bilimlar beriladi? Nimada? Oddiy universitetda qanaqa bilim beriladi? Bo'ldi, o'sha javobini topdingiz menimcha, adashmasam. Bilimga qarab turib universitet tanlasa ham bo'ladi. Keyingisi o'sha bilimni kim beradi? Oddiy universitetda qanaqa o'qituvchilar ishlayapti? Chet elda universitetida qanaqa o'qituvchilar ishlayapti? O'qituvchilarga ham juda ham katta bog'liq bu. Masalan, sizga misol aytaman. Singapur menejment institutida o'qiganimda bizga Filippinlik chet eldan kelgan o'qituvchilar dars berishardi. Filippinlik o'qituvchimni hozirgacha eslayman. Juda ham zo'r dars bergan. Dars berishdan tashqari, kitobda yozilgan bilimlardan tashqari hayotiy bilimlarni bergan. Chet el dunyo qarash, chet elda qanaqa rivojlanishlar. U 20-30 ta davlatda dars berib chiqqan inson edi. O'sha har bitta davlatga borgan davlatidan tajribalarini ulashardi. Azizlar, ana qanaqa o'qituvchilardan dars olish kerak. Ana qanaqa universitetni tanlash kerak. Shunaqangi o'qituvchilar bo'lsinki, bilimdan tashqari tajribasini ulasha oladigan o'qituvchilar bo'lsin. Shunga qarab universitet tanlaymiz. Qanday atmosfera? Boyaga, atrofingiz qanaqa? Qanaqa kursdoshlar, qanaqa o'qituvchilar, qanaqa universitetda o'qiyapsiz? Atmosferasi qanaqa? Agar siz chet elda o'qiydigan bo'lsangiz, har xil davlatlardan kursdoshlar kelgan. Endi o'ylab ko'ring, 4 yil davomida har xil davlatdan kelgan kursdoshlaringiz sizda ertaga bitirganingizdan keyin shunaqangi network qilib beradi. Biznes qilaman desangiz, o'sha davlatga borsangiz, sizni kutib oladigan insoningiz bor. Sizni mehmon qiladigan, o'sha davlatda sizga biznes qilaman desangiz, yordam beradigan insoningiz bor bo'ladimi? O'sha agar siz bitta firmaga ishga kirib turib, o'sha firma chet el bilan ishlaydigan bo'lsak, o'sha firmaga sizni foydangiz tegadimi? Unga aytasiz, "Meni mana shu davlatda kursdoshlarim bor. Ular orqali sizni mahsulotingizni o'sha davlatda sotishimiz mumkin. O'sha davlatda ham filial ochishimiz mumkin" degan taklif bera olasizmi? Ana ko'rdingizmi, chet elda o'qishning qanaqa kuchli tomonlari. Faqatgina bilim uchun emas, kursdoshlar uchun ham chet elda o'qish kerak azizlar. Ana shu kursdoshlar ertaga sizda juda ham kuchli network qilib beradi. Va chet el atmosferasi. Chet elda siz mustaqil yashashni boshlaysiz. Mustaqil yashagan inson mustaqil fikrlay boshlaydi. Mustaqil fikrlagan insonda dunyoqarash kenglashadi. Kengayadi. Nima uchun chet elga chiqsang dunyoqarashing o'sadi deyishadi? Chunki chet elda siz mustaqil yashaysiz. Mustaqil fikrlashni boshlaysiz. Har xil dunyoqarashli insonlar bilan suhbatlashasiz. Har xil dunyoqarashli inson bilan suhbatlashganda sizni fikrlashingiz o'sadi. Ana sizga dunyoqarashni o'sishi. Men sizga oddiy misol aytaman. Rossiyaga borgan bolalar gastrobayter bo'lib ko'chaga chiqmasdan qo'rqib bekinib yuradi, dunyoqarashi o'smaydi.
Nima uchun? Chunki u qana atmosfera unga, kim bilan chiqib suhbatlashadi, kim bilan o'rislarga qarasa, "Voy, gastrobayder" deydida, nazar qilsanga ilmaydi. Shuning uchun yomon ko'raman, Rossiyaga bormanglar deyman. Ishlamanglar Rossiyaga bor, gastrobayder bo'lib. Yevropaga boringlar. Oddiy ishchi bo'lsangiz ham Yevropaga borib ishlang, nima qilasiz gastrobayderlikka? Rossiyaga bor. Qozog'istonga borib ishlashadi, o'zbek chanini yerga urib. Kerak emas. Qozoqlar hech o'zbeklarni hurmat qiladimi? Bir qo'shnim shu deb hurmat izzat qiladimi? Hech ko'rmaganman, eshitmaganman. O'rislar mana Moskvaga borganimda shu narsani sezdimki, agar men O'zbekistondanman desam, meni xuddi gastrobayderga qaraganday qarashadi. Lekin bitta narsani qildim, shu ataylab qildim. Ya'ni Rossiyaga bordimda Moskvaga, ya'ni birikta viloyatlarda bo'ldim. Ingliz tilida gapirdim. O'zbekistondanman dedim, lekin ingliz tilida gapiraman dedim. "Ye, nicho" dedi, "sen nima ruscha gapirmaysanmi?" dedi. "Yo'q" dedim, "ruscha bilmayman" dedim. "Ingliz tilida gapiramiz. Davomi" dedi. "Ye, shunaqa qildim, ana shular majbur bo'ldim men bilan ingliz tilida gaplashishga. Gapira olmaydigani va uzr, O'zbekistonda ham nujeli ingliz tilini sizlarda shunaqa rivojlanganmi?" dedi. "Ha" dedim. "Ko'ryapsizmi? Rossiyaga borib turib, xatiyabi shu o'zbek nomimizni, O'zbekiston nomini salgina bo'lsa ham ko'tarishga harakat qildim-da. Chunki o'ris menga qarab turib, "Sen gastrobaydermisan?" deyapti. Men aytdi, "Kechirasan" dedim. "Men qanaqasiga sen gastrobaydirman? Men biznes bilan kelganman bu yerga. Hamkorlik qilaman deb kelganman." Men polni ingliz tilida gapirdim. Kafega kirsam ham, restoranga kirsam, qayerga kirsam ingliz tilida gapirdim. Mana sizga oddiy holat. Ko'ryapsizmi? Alam qilib ketdi odamni. Shuncha Amerikada yurib, boshqa davlatlarga chiqib, bunaqangi xo'rlanmaganman. Bitta Moskvaga borganda gastrobaydirsan deydi. Mana sizlarga ochiq haqiqat. Shuning uchun oddiy ishchi bo'lganda ham Yevropaga borib ishlang. Keyingisi, super kontraktga o'qish bu faqatgina ayollar uchun azizlar. Erkak, o'g'il bola, inson hech qachon super kontraktga kirmaslik kerak. Davlatimiz imkon qilib berdi. Oilali ayollarga, ishi bor ayollarga tayyorlanishga vaqti yo'q. Insta o'qishga vaqti yo'q. Super kontraktni joriy qilib qo'ydi. Mana ana shu ayollar borib o'qisin super kontraktga. Hali turmushga chiqmagan qizlarga ham tavsiya bermayman. O'g'il bolagaki umuman tavsiya bermayman super kontraktga pul ko'tarib borib pul bilan o'qishga kirishdi. Ertaga farzandingizni oldingizda ham tilingiz qisiq bo'ladi. "Ey, ota, siz pul bilan shu o'qishga kirganmisiz?" deydi. Ertaga haligi baribir ayollar qitqini bo'ladi-ku, darayidan so'ra, o'qishga pul bilan kirganmi yoki bilim bilan kirganmi degan paytda bola kelib turib, bola ham yosh bo'lib, "Ada, siz yoki ota, siz o'qishga pul bilan kirganmisiz, bilim bilan kirganmisiz?" desa, ota uchun mot. Gapira olmay qoladi. "Ey, bolam, men pul bilan kirganman, sen pul bilan emas, bilim bilan kirishing kerak" deb ayta olmaydi. O'shaning uchun ham super kontraktga erkak ori bor o'g'il bolalar super kontraktga pul bilan kirish kerak emas. Bilim bilan. O'sha super kontraktga beradigan pulingizni o'zingizga tiking, bilimingizga tiking, IELTS'ni oling, o'sha pul bilan bemalol kirsangiz bo'ladi-ku. Bilim bilan. O'sha pulni bilimga tikdingiz, bilim bilan kirdingiz. Imkoniyati bor-ku azizlar. Xo'p, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonda o'qish bizga emas azizlar. Bizni konsalting bo'limimizga juda ko'p shunaqa savollar keladi, o'quv markazimizga keladi. Qozog'istonga, Qirg'izistonga, Tojikistonga o'qisam bo'ladimi? Sizlarda hamkoringlar bormi? Endi qaranglar, kulminatsion nuqtasi. Bizga emas, azizlar, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonga borib o'qish. Aynan millatimizga to'g'ri kelmaydi. Nima uchun? Qozog'iston, Qirg'iziston, bular, Tojikiston bizdan ancha o'qish, oliy ta'limi, bizni O'zbekiston oliy ta'limidan ancha orqada. Chetellikiniku gapirmasa ham bo'ladi. O'zbekistonnikidan ancha orqada. O'shaning uchun bu siz hech bo'lmasa O'zbekiston institutiga topshiring, bu qozoq qirg'izga topshirgandan ko'ra. Va ikkinchi masala, Qozog'iston, Qirg'izistonga topshirayotgan bolalar g'irrom ishlatishyapti. Hozirdan g'irromga o'rganyapti aizlar, nima kerak ular? Ya'ni Qozog'istonga dokument topshirib qo'yishadi-da, Qozog'istonga borib o'qimaydi. Uni qozoqlar ham biladi, juda ham yaxshi biladi. Hozir qozoqlar bunga stavka qo'yib qo'ygan. Bola keldi, yilda oxirida borib, birinchi kursni bitirdi qilib, dokument qilishadi O'zbekistonning institutiga perevod qilish uchun. Lekin bu qozoqlar mana shu yozib berganiga pul olishadi. Ancha muncha pul olishyapti hozir. Kontrakt pulidan tashqari, o'qidi bizda, birinchi kursni o'qidi degan qog'ozga yozish uchun yaxshigina pul olishyapti, pul talab qilishyapti. G'irrom emasmi azizlar, universitetga borib o'qimasdan turib, chegaradan ana o'zimizda o'tgan yili shunaqa holat bo'lgan. Universitetga perevod qilganda universitetdagilar qani bir tekshirib ko'raylikchi pasportini haqiqatdan ham Qozog'istonga borganmisan deganda hech qanaqa kirdi chiqdi bo'lmagan Qozog'istonga. Umuman bir marta dokument topshirishga kirdi chiqdi bo'lgan, borib qog'oz olishga kirdi chiqdi bo'lgan. Orada umuman kirdi chiqdi yo'q. "E, sen umuman bormagan ekansan Qozog'istonga. Qanday qilib sen bu qog'oz yozdirib kelding?" deb
Pirvot kabul kılmayan üniversitede. Ana endi katastrofa bo'lganda bu yilga kelib xitr yo'li, ya'ni yana o'sha g'irrom yo'lini qilishdi, chegaraga kelishadi, chegaradan shunday kiradi, yana qanchadir muddatdan keyin qaytib kiradi O'zbekistonga. Chiqadi, kiradi. Как будто xuddi hali pasportda orqasiga kirdi chiqdi, xuddi o'qishga borib o'qib keldi qiladida, g'irrom yo'li bilan O'zbekistonga pirvot qiladi. Azizlar, bu g'irrom bizga emas. Bizga emas bunaqa g'irrom bilan shug'ullanish. O'shaning uchun biz umuman tavsiya bermaymiz Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonga borib o'qishni. İkita sabah mana. Birincisi g'irrom, ikincisi bu yerdan hech qanaqa bilim ola olmaydi. Hech qanaqa bilim ola olmaydi. O'shaning uchun o'sha davlatga sarflaydigan pulingizni, o'sha oddiy o'qidi deb yozib beradigan ketadigan, unga ham kamida $500 beriladi. O'sha davlatga borish uchun dokumentni topshirish uchun kamida yana $500 ketadi. Mana qarabsiz, $1000 pulingiz ketadi. Shu $1000ingizni abituriyent bo'lib o'rganishga sarflang, o'zingizni bilimingizga sarflang, azizlar. Yoki ota-onalar farzandingizni jo'natayotgan bo'lsangiz, mana shunaqangi hozir eshityapmanki, viloyatdan juda ham ko'p insonlar Qozoq-Qirg'izga harakat qilishadi. Shuncha puliz bor ekan, mayli qishloqda turib bo'lsa ham shuncha puliz bor ekan, nima qilasiz unaqaga sarflab, g'irromga sarflab? Bolangizni, farzandingizni bilimiga sarflang shu pulni. Mana hozir Toshkentda shunaqangi kurslar ochilyapti, mana o'zimiz ham ochdik, dizaynerlik kurslari. Mayli o'qishga kirishga imkoniyat bo'lmasin-da, lekin dizaynerlikka o'qish imkoniyat bordir. O'sha $1000ingizni shunday beradigan bo'lsangiz, $1000 ham emas, $500 bilan bolangiz shunaqangi kuchli dizayner bo'ladi, oyiga uje $300-$400 topa oladigan bo'ladi. IT'ni o'rgansin, IT'ga bersin o'sha $1000ni. Ana endi IT'ni o'rgansin, unda uje mana pul topishni o'rganadi. Nima kerak unaqa pulni qumga quyish yoki qayerdagi Qozoq-Qirg'izga sarflash. Shuning uchun men tavsiya bermayman aziz. Menga kim savol bergan bo'lsa, kim bizdan so'ragan bo'lsa, hozir biz eshitib turgan bo'lsa, mana asosiy sababi nima uchun biz Qozoq-Qirg'izni umuman tavsiya bermaymiz azizlar. Xo'p, keyingisi, biz qaysi universitetlar bilan hamkorlik, qaysilarda tavsiya beramiz? Mana Toshkentda ochilgan universitetlar: Westminster, Tim universiteti, Webster, Singapur menejment rivojlantirish, Inha, Turin, Amiti ochildi. Yevropadan Vistula universiteti, Lords, Lazarski, juda ham ko'p universitetlar. Juda ham ko'p. Eng kamida O'zbekistondagi mana shu Westminster, Singapur, Amiti, Tim juda kuchli universitetlar. Mana shularga topshiring, ertaga muvaffaqiyatga erishasiz. Endi boshladik. Ong osti bilan ishlash azizlar. Ong osti bilan qanaqa ishlaymiz biz? Boy insonlar bilan o'rta me'yona va kambag'al insonlar o'rtasidagi farq qanday deb o'ylaysiz, bilasizmi? Shu savolga javob bera olaydi bitta qisqa ikkita so'z, uchta so'z bilan kim javob yoza olaydi shu narsaga? Ya'ni boy insonlar bilan o'rta me'yona va kambag'al insonlar o'rtasidagi farq nimada? Kim biladi shu narsani? Xo'p. Xo'p, men bilan bog'lanish uchun bilimda emas, azizlar, fikrlashda. Ya'ni boy insonlar boylardek fikrlaydi. O'zini xuddi boyday tasavvur qilishadi. Fikrlash uchun boy, men boy bo'lishim kerak deb fikrlaydi. Ana undan keyin bilimga erishadi, azizlar. Birinchi qadam bu fikrlash. Kambag'al inson yoki o'rta me'yona inson qanaqa fikrlaydi? Menga emas boy bo'lish deydi. Menga emas Malibu minish, menga emas katta pul topish. Fikrlashni o'zida xatoga yo'l qo'yishadi kambag'al insonlar va o'rta me'yona insonlar. Bu o'rta me'yona insonni farzandi kim nima deydi? Menga emas dedi boy bo'lish, chunki oilam boy emas dedi. Men o'rta me'yona yoki kambag'al oiladan chiqqanman, menga emas boy bo'lish dedi. Farzandam shunaqa fikrlab ketadi. Bu gen suradi azizlar. Mana Robert Kiyosaki shunday dedi. Aynan Robert Kiyosaki boylar va kambag'allar o'rtasidagi farq bu fikrlashda deb aytadi. O'shaning uchun azizlar, biz fikrlashni o'zgartirishimiz kerak. Abituriyentlik davridan biz bolalarning fikrlashini o'zgartiramiz. Boylardek fikrlashga majbur qilamiz. Tasavvur qiling, siz boy oilaning farzandisiz. Qanday bo'lgan bo'lardingiz? Qanaqa harakatlangan bo'lardingiz? Pohodkalaringiz boshqacha bo'ladi. Gap-so'zingiz boshqacha bo'ladi. Kiyinishingiz boshqacha bo'ladi, to'g'rimi? Ana o'shanday odam tasavvur qilish kerak. O'sha chet ellik ustozlarimdan bittasi Brian Tracy'ni aytdim. Brian Tracy shunaqa deydi: sizni o'zingiz haqingizdagi mentalni tasavvuringiz xarakteringizga ta'sir qiladi. Ya'ni siz mentalni ong ostingizda men boy inson bo'laman, men puldor inson bo'laman desangiz, siz shunga harakatingiz o'shanga yarasa o'zgarishni boshlaydi. Ana endi sizga yana bitta juda nozik narsani aytaman. Qayerda, qanaqa oilada tug'ilganingizdan qat'iy nazar, Alloh ham sizga ham imkoniyat bergan. Achiq bo'lsa sizga haqiqat,
qanaqa oilada tug'ilishingizdan, qayerda o'sishingizdan, kimni farzandi bo'lishingizdan qat'iy nazar. Har bitta farzandga, har bitta insonga Alloh imkoniyat bergan. Allohda imkoniyat bergan. U kambag'al oilani bolasi bo'lanim, o'rta me'yona oila, boy oilani farzandi bo'lanim farqi yo'q. Hammaga imkoniyat bergan, yaxshi pul topishiga, yaxshi inson bo'lishiga, yaxshi daromad qilishiga Alloh hammaga imkoniyat bergan. Bizdagi u o'zimizda. Ya'ni o'zimizda mana sizlarga yana bitta achchiq bo'lsa haqiqatda aytaman, o'sha o'rta me'yona insonlar, o'sha kambag'al bo'lib yurgan insonlar açık bo'lsa haqiqat Allohning qudrati cheksiz ekanligiga ishonmaydi. Nimaga? Duo qilayotganda niyat qilgan paytida, niyat qilgan paytida haddi sig'maydi, Allohim men ham chet elda universitetiga kiray, yaxshi universitetlarda o'qiy deb duo qila olmaydi. Qo'rqadi, chunki u aytadiki, menga emas duo qilish dedi, unaqa so'rash dedi. Yoki so'ra olmaydi. Allohim men ham ma'lumimni men ham yaxshi pul topay deb Allohdan so'rash uchun duh yetmaydi. Uni qo'pol qo'yayotganda duh kerak bo'ladi. Lekin bu Alloh aytayapti, sen so'ra mendan men beraman dedi. Tushunyapsizlar-a? Mana on osti bilan qanaqa ishlaymiz. Har qanday insonda ham imkoniyati bor. Oddiy niyatga imkoniyatni boshlang, mana hozirdan boshlang. Hozirdan niyat qilishni boshlang. Men ham yaxshi universitetga kiraman. Meni ham farzandim, ota-onalar bizni kuzatib turgan bo'lsa, kim ota-onalar bormi? Plus qo'yib yuboringlar. Bizni kuzatayotganda ota-onalar bormi? Plus qo'yinglar ota-onalar. Farzandingizga endi shunaqa siz ayting, davay. Sen ham niyat qilgin, senda ham imkoniyat bor. Seni aybing emas kambag'al oilada tug'ilganing. Seni aybing emas o'rta me'yona oilada tug'ilganing. Uni aybi emas azizlar. Demak, Alloh u farzandingizga ham alohida imkoniyat berib qo'yibdi. O'sha imkoniyatdan foydalanish kerak. Harakat qilish kerak, fikrlashni o'zgartirish kerak. Zo'r, mana ota-onalar ko'p ekan. Zo'r mana, juda ham zo'r. Mana ota-onalar eshitib turgan bo'lsa, farzandingizga endi bemalol siz ayta olasiz. Niyatingni to'g'rila. Qaysi universitetga kirmoqchi eding? Ha, Qozog'istonga ketmoqchi edim, yoki oddiy universitetga topshirmoqchi edim. To'xta. Senda ham imkoniyat bor Singapurskida o'qish, senda ham imkoniyat bor yaxshi universitetda o'qish. Gap pulda emas. Hozir men sizga pul haqida gapiraman endi. Gap pulda emas. Siz oldin niyat qiling, uji oldingizga maqsadni qo'ying, ana undan keyin pul topish bo'yicha fikrlar kelishni boshlaydi. Odam o'zini fikrlashini yopib qo'ygandan keyin, azizlar bu gaplarni qayerdan olib gapirayapman? Men boshida aytdim, ustozlarim bor. Ustozlarimdan o'rganganman. Hayotda o'rganganman, chet eldan o'rganganman. Psixolog ustozlarim bor. Ulardan o'rganganman, ong osti bilan ishlashdi. Mirzakarim Norbekov juda ham kuchli inson. Ulardan o'rganganman. Muslim Xoldorov juda ham kuchli psixolog, ulardan o'rganganman. Demak, siz oldin fikrlashingizni o'zgartiring, ana endi keyin siz muvaffaqiyat kuting. Ya'ni siz oldin Xudodan so'rang, keyin Xudoning javobini kuting. Xudodan so'ramasdan turib, menga Xudo bermaydi, menga imkoniyat yo'q, men taqdirim shu ekan degan qayerdagi gaplarni ko'tarib yurishadi ko'p insonlar. Lekin siz Xudodan so'radingizmi? Harakat qilib so'radingizmi? Internet ovozingiz ishlamayapti. Yo'q, ovozim normalmi menimcha? Ovozim yaxshimi hamma? Plus qo'yib yuboringlar, ovozim yaxshi bo'lsa. Xo'p, Boboyor Panjayev degan odam qanday bog'lansam bo'ladi, qanday bog'lansam bo'ladi deyaptilar. Xo'p, qanday bo'l? Hozir nomerim endi o'zim ishxonamiz nomeri bor. Mana sizga Telegramdan hozir qayerdan bizni kuzatyapsiz? YouTube'dan, nimadan, platformadan kuzatyapsizmi? Mana Instagramda ketyapti promo efir. Instagramda bormiz, bemalol bog'lansangiz bo'ladi, ishxonamizga murojaat qilsangiz bo'ladi. Xo'p, faqat chalg'itmay turinglar shu anaqa deb. Keyingisi mana bo'ldi, bunga boshqa to'xtalmayman. Hamma o'ziga yarasha xulosa qilib oldi degan umiddaman. Ong osti bilan ishlashga bittagina misol aytaman, demak, qolganiga vaqtimiz yetmaydi. Fil arqoni, eski maymunlar bular juda ham zo'r metodikalar, buni darslarimda ko'p tushuntiraman bolalarga. Bittagina misol aytaman, ong ostini ishlashdi. Norbekov kursidan olingan hikoyalarim, bu ham juda ham zo'r hikoyalar, ularni ham darslarimda o'rgataman. Bitta mana Norbekov kursidan bittagina aytaman, diqqat qilinglar. Bitta inson otasi 70 yoshdan oshgan bo'ladi va otasi hech qachon haligi 40 yoshligida kiygan kostyumini yechmaydi. Va 40 yoshida soqoli qanaqa bo'lsa, kaltagina chiroyli yigitda xuddi shunday yuradi. O'zi lekin qarigan, 70 yoshdan oshgan, lekin kostyumda yuradi. O'sha 40 yoshda kiygan kostyumida yuradi.
farzandı keladı da ota siz tengi insonlar çoyxanada oturuptu. Siz tengi insonlar kastum demez yak tek de yürüşüptü. Karili geçtiğini soru. Siz ne demek ki bu yaş bollarla uğraşıp yürüyorsunuz? Ne demek ki hadi kastumda yürüyorsunuz? Siz ahır karı diz ki ota siz yak tek kengiyende kastumda yiçin deydi. Uç durmadı ait adam. Ve oğun otanı tuğulgan künüge karılık yaktagını soğuğa kıladı. Karın, karılık yaktagını soğuğa kıladı. Ota ilaçsızlıktan kastumunu yeçerdi. Oğul koyma yaptı. Ha deyip yapır oğurgenden ki yakta kastumunu yeçerdi. Yaktakta kiyerdi. Karılıkta uzunu uzun macbur kılıçtı boşluydu. Bu mesela ota şu 70 yaş geçe men karı yemez mi? Men yaşman deyip 10 astı da uzunu men yaşman deyip yürgen edi. Lekin oğul onu ha deyip karısız karısız degenden kin uzu 10 ostiga aytdi demek men qaribman deb ana endi o'zini qaridim deb cho'kka ishni boshlaydi kasalliklari paydo bo'ladi mana sizga 10 osti o'sha inson 70 yoshda ham men 40 yoshdaman deb o'zini o'zi ruhlantirib kelgan edi 10 ostida lekin farzand kelib turib 10 ostiga ta'sir qildida otani qari ekanligiga ko'nishiga majbur qildi oddiy kiyim bilan oddiy gaplar bilan ko'ryapsizmi azizlar mana sizga ong ostini ishlash Norbekov kursidan o'rgangan bitta hikoya yana bitta ong osti bilan ishlash kar qurbaqa hikoyasi bor buni olimlar ishlab chiqishgan kar qurbaqa hikoyasi ya'ni bitta qurbaqalar yig'ilishadi da bitta daraxtni tepasiga bitta narsa bo'ladi qurbaqalar yig'iladi da aytadi kim chiqadi shunga Davay chiqamiz deydi. Kim chiqsa shu narsani olsa shuniki bo'ladi deydi. Shu narsa o'shaniki bo'ladi deydi. Bittasi chiqadi, atrofdagilar hammasi aytadi, qo'ysang-chi, hozir yiqilasan, qo'ysang-chi, tush deb hammasi ustidan kuladi. Boyagi, menga emas ekan chiqishlik deb pastga tushib ketadi. Keyingisi chiqadi. U ham ko'tarilgan, ko'tarilaman deydi. Qo'ysang-chi, yiqilasan, qo'ysang-chi, tush pastga, senga emas bunga chiqish deydi. Yana tushib ketadi. Atrofdagilarning gapini eshitib tushib ketadi. Oradan bitta kar qurbaqa kelib qoladi. Ne o'tib ketsa kar qurbaqa keladi-da qarz hamma nima qilyapti. Keyin bu chiqadi. Bo'ldi, chiqishni boshlaydi, atrofdagilar hammasi kuladi. Qo'ysang-chi, senga emas bunga chiqish, senga emas tepasidan chiqib olish dedi. Boyagi kar emasmi? Bularni eshitmaydi-da pastga qarasa hamma buni baqirib yotibdi. U meni olqishlayapti bular. Meni olqishlayapti deb yana ham ruhlanadi-da bu tepaga qarab ketaveradi. Oxiri tepaga chiqib shu narsani oladi shu kar qurbaqa. Bu tadqiqotdan, bu hikoyadan xulosa nima? Atrofda muvaffaqiyatli insonlar, boy insonlar atrofdagi negatif fikrlarga qulog'ini yopadi. Eshitmaydi unaqa kar unaqa eshitmaydi, ya'ni negatif fikrlarni eshitmaydi. Mana sizlarga yana bitta misol. O'sha bitta abituriyentimizni otasi so'rayapti-da, mana otasi mendan kelib ma'lumot oldi. Mendan kelib ma'lumot oldiki, qanaqa o'qitasizlar, nima qilasizlar, hammasini tushuntirib berdim. Bo'ldi, uka, men bir maslahatlashay, tanish bilishlar bilan maslahat qilaman, keyin kelaman dedi. Farzandi ham oldida o'tiruvdi. Xo'p dedim, ketdi. Borib, kim bilan maslahatlashgan? Davlat ishida ishlaydigan, bir umr oylikka ishlaydigan insondan borib so'ragan. Mana shu bola shunaqa shunaqa deyapti. Bolamni fikrlashini o'zgartirar ekan. Chet elda universitetga tayyorlar ekan. Bolam ertaga bitirib o'zi pul topib o'zi kontraktini to'lar ekan. Shunga ishonsam bo'ladimi debdi. U odam ne o'ylabdi-da, aqlga sig'maydi. Yo, aqlga sig'maydi. Qanday qilib bu chet elda institutga kiradi? O'zi qishloqdan kelgan bo'lsa aytmaydi. Qishloqdan kelib turib sen borib chet elda bolasi chet elda institutga qanday kiradi bolang deyapti. Bo'lmasam tushuntirdim. Men ham Surxondaryodan chiqqanman. Men ham o'zim tirishib harakat qilib o'zimni kontraktimni o'zim to'lagan birinchi yilimni uydagilar to'lab berdi qolganini o'zim ishlab to'laganman men o'zimni salohiyatim o'zim bilimim bilan to'laganman desam ishonmadi keyin o'g'li telefon qildi akajon dedi men ishondim lekin otam dedi borib buni palonchidan so'radi lekin palonchi aytdiki bo'lmagan gap ishonmayman deb aytdi endi men savol berdim o'sha inson chet elga chiqqanmi dedim O'sha inson hech tadbirkorlik bilan shug'ullanganmi dedim. O'sha inson hech bo'lmaganda qaysidir firmada ishlaydimi desam, yo'q. Bir umr oylikka ishlaydigan, davlat ishida ishlaydigan inson dedi. Ana endi o'ylab ko'ring azizlar. Hali chet elga chiqmagan insonni fikrlash qanaqa bo'ladi? Boyaginga aytdim, mana kar qurbaqa hikoyasi. Quloqingni yopgin negativ fikrlarga. Quloqingni yop. Negativ fikrga muvaffaqiyatga erishmoqchimisan? Quloqingni yop dedim.
bor muvaffaqiyatga erishgan insonlar, tanimasang ham bilmasang ham bor oldiga, aka bir minut vaqtingizni olsam bo'ladimi? Siz mana chet elga borib shunaqangi muvaffaqiyatlarga erishibsiz. Yaxshi institutda o'qib muvaffaqiyatga erishibsiz. Menga maslahat bering, men nima qilsam bo'ladi, qaysi universitetga kirsam bo'ladi deb bir og'iz maslahat so'ragin, o'sha inson senga to'g'ri maslahat beradi deb aytdim. Ya'ni azizlar, maslahatni ham kimdan olasiz? Qarang u insonga ham. U inson hali bir umr oylikka ishlagan insonga borib, men tadbirkorlik qilaman desangiz, nima deydi? Ey, qo'y, qilma, deydi. Kuyasan, kuyib qolasan, pulingni yo'qotasan, shuncha yil topgan pulingni yo'qotasan, deydi. A, tadbirkor qilgan insonni oldiga borsangiz, sen tavakkal qil, deydi. Allohdan so'ra, sababini qilgin, natijasini Alloh beradi, deydi. Mana tadbirkorni gapiradigan gap. Tadbirkor bilan tadbirkor o'zi bir nima deydi, meni ustozim aytadi, Ibrohim Guli ham. Tadbirkor bu normal inson. Normal inson bu hiç qachon risk qilmaydi, ishiga boradi, keladi, oyligini oladi, ketadi. Bu normal inson. Tadbirkor bu ninormal inson. Ya'ni tavakkal qiladi, qanchadir pulni riskga qavat qiladi. Ko'ryapsizmi? Keyingisi, ong osti bilan ishlashgan yana chempion tadqiqoti. Muvaffaqiyatlar formulasi. Xo'p, chempion tadqiqoti. Chempion tadqiqoti bu nima degani? Ong osti bilan ishlash chetelliklar chempionni tadqiqot qilishadi. Ya'ni chempion nima uchun chempion? Hamma qiziqadi. Nima uchun bu doim chempion bo'ladi? Azizlar, sportda ham chempionlar doim chempion. Ular chunki tadqiqotda qanday nima bo'ladi? Miyasiga polni datchiklar ulashadi. Trenirovka paytida, ya'ni tayyorlanish davrida, ko'chada yurganda, trenirovka paytlarida ular o'zini xuddi chempiondek tutishadi. Tasavvur qilishadiki, ular chempion bo'lgan. Ana o'shanga xuddi chempion qanaqa trenirovka qiladi, xuddi shunday trenirovka qiladi. Chempion ko'chada qanaqa yuradi, xuddi shunaqa yurishadi. Chempiondek harakatlanadi. Demak, o'shaning uchun muvaffaqiyat formulasi shundayki, energiya ko'paytirilgan, harakat ko'paytirilgan holat bu natija beradi. Ya'ni energiya, siz motivatsiya oldingiz mana, motivatsiya bilan energiya oldingiz. Energiyangiz bor, lekin umuman harakat qilmasangiz, bu nolga teng. Natija nol bo'ladi. Energiyangiz bor, harakatingiz bor, lekin holatingiz nolga teng bo'lsa, natija nol bo'ladi. Holat deganda siz как будто erishganday bo'lishingiz kerak. Norbekov ta'limotida aytadi. Siz maqsadga erishdim deb yozing. Maqsad yozyapsizmi? Erishdim deb yozing, deydi. Ya'ni holat o'sha maqsadga erishgan holatgaday o'zini tutishingiz kerak. Mana meni hozir Xudoga shukur abituriyentlarim xuddi universitetga kirganday o'zini tutib yurishibdi. Xuddi chet elda institutga kirganday uchim sentrimda yurishibdi. Kayfiyatlar ko'tarilgan, xuddi походкалар boshqacha, oldin kelganda bunday yuruvdi. Bejida aka, men ham o'sha kira olamanmikin deb. Hozir yurishibdi. Uchim universitetga kirgandayman deb. Chunki ularni men o'sha chet el universiteti, ya'ni Turin universitetiga olib borib, mening o'tdim. Hozir mana qolgan universitetlar ham ochilyapti, Xudoga shukur. Mana Singapurski, Westminster, Inha, Turin bilan ochilib, hammasi ochilib olgandan keyin men o'zimni abituriyentlarimni trening darslarimni mana shu universitetlarda borib o'taman. Nimaga? O'zini shu holatga tushirish uchun, podsознаниеga ta'sir qilish uchun. Ya'ni hozirdan sizlar o'zinglar tasavvur qilinglar, mana shu universitetda talabasidek o'zinglarni tasavvur qilinglar deb ong ostiga majbur qilaman. Ana endi o'ylab ko'ring. 8 oy davomida faqat chet elda universitetining ichida kirib yuraversa, yuraversa nima bo'ladi unda? Abituriyent xuddi mana shu universitetda o'qiyotgandek his qiladi. O'zini holatiga o'sha narsaga tushiradi. Mana azizlar, ong osti bilan qanaqa ishlanadi. Xo'p, Tony Robbins, amerikalik eng kuchli bir motivator, katta bir motivator Tony Robbins hikoyasi bor. U hikoya qanaqa? Bitta ota bo'ladi. U ota o'zining jinoyatchiligi oqibatida, narkomanligi oqibatida qamalib qoladi. Bir umrga qamaladi. Endi undan borib so'rashadi. Tadqiqot endi jurnalistlar qitmirku, qiziqishaveradi. U farz otani ikkita farzandi bo'ladi. Demak, jurnalistlar ikkita farzandi oldiga boradi. Birinchisiga borsa, birinchi katta farzand jinoyatchi otasini yo'lidan ketgan bo'ladi. Narkoman, jinoyatchi bo'lib yuradi. O'g'ilga aytadi, sen nima uchun narkoman bo'lib ketding? Nimaga jinoyatchilik yo'lini tanlading desa, otamga qarang, otam jinoyatchi bo'lgandan keyin men kim bo'lay, deydi. Ikkinchi farzandini oldiga boradi. Sen boshqacha ekansan-ku, sen muvaffaqiyatli, to'g'ri yo'lda tanlagansan, jinoyat yo'lini tanlamagan ekansan. Nima uchun sen bunaqa yo'lda tanlading desa, ikkinchi farzandiga u ham aytadi, otamga qarang, otam shunaqa bo'lib turgandan keyin men kim bo'lishim kerak, deydi. Qarang, ikkita farzand ham ikki xil bir xil javob beryapti. Dunyoqarash ikki xil. Ya'ni birinchisi oqibat holatini gapirdi. Ya'ni o'zi otasi aybdor. Otasi oqibatida men
Otam şunday bo'lgandan keyin men ham jinoyatchi bo'laman deb otasini ayblayapti. O'zini oqibat holatiga solyapti, ya'ni qora ichkini taqib olgan. Ikkinchisi, otam shunaqa bo'lgandan keyin oqibatini ko'rdim. Men u ishni tanlamayman. U yo'lni men tanlamayman. Men o'zimni taqdirimga o'zim sababchiman deb o'zini sabab holatiga qo'yadi. Ya'ni kelajakdagi yutuqqa erishamanmi? Muvaffaqiyatsizlik bo'ladimi? Hammasiga o'zim aybdor bo'laman. Otam emas deydi. Ko'ryapsizlarmi? Otasini qilgan xatti-harakatini oqibatini ko'rib, natijasini ko'rib, men bunaqa ish qilmayman deb o'ziga o'zi xulosa qiladi. O'zbekchaga buni to'g'irlaganda o'zbekda qanaqa maqollar bor. Endi qarang. Olmani daraxtining tagiga olma tushadi degan maqol bor. To'g'rimi? Bu holatda noto'g'ri. Ya'ni jinoyatchi insonni tayyor yoki kambag'al o'rta miyona odamni bolasi ham kambag'al bo'lishi kerakmi? Agar shu maqolga bo'ysunsak, ikkinchisi, qush inida ko'rganini qiladi. Qush inida jinoyatchilik qilib tursa, farzand ham jinoyatchi bo'lib ketish kerakmi? Yo'q. Endi ikkinchisiga aytaman, sabab holatiga odobni odobsizdan o'rgan. Ota odobsizlik qildimi? Farzand odobni o'rganish kerak. Mana sizga Tommy Robbins hikoyasi. Dunyo qarash. Qaraylar, rasmga e'tibor beringlar, dunyo qarash. Mana bir tomonda pashsha turibdi. Endi buni biz pashsha deymiz, kimdir buni chivin deydi. Ikkinchi tomonda asalari turibdi. Endi qarang, hikoya qanday? Pashsha bilan chivin bitta orolda yashashar ekan, bitta hududda. Bu endi o'xshatish azizlar. Bitta jamiyatda yashar ekan bular. Endi qanaqa? Bitta mana hozir hayotdan olib gapiraman. Jamiyatda ikki xil insonlar bor. Bittasini pashshaga o'xshatamiz, bittasini ariga o'xshatamiz. Asal ariga o'xshatamiz. Ana endi pashshadan so'rashibdi. Jamiyat qanday? Orol qanday? Desa, hamma joyda axlatlar. Men o'sha axlatlardan borib oziqlanaman. Hamma joy axlat bo'lib yotibdi deydi. Ya'ni pashshaning ko'ziga faqat axlatlar ko'rinadi. Asalaridan so'rashibdi. Jamiyat qanday? Atrof muhit qanday desa, hamma joyda gullar. Men u gullarga qo'nib, shirasini olib oilamni boqayapman deydi. Ana endi xulosa sizdan. Bitta jamiyatda yashab turibmiz. Ikki xil insonning fikrlashi bor. Kimdir jamiyatdan rozi, u jamiyatdan asalini qidirib, gulini topib oilasini boqayapti. A kimdir jamiyat unga jamiyatdagi holatlarni yomonlab, u bunday bo'ldi, bu bunday bo'ldi, gaz yo'q, svet yo'q deb jamiyatni ayblab pashshaga o'xshab yuraveradi. Mana o'xshatish. Ana dunyo qarash qanaqa insonlar. Mana men abituriyentlarimga shu narsani o'rgataman. Dunyo qarashni to'g'rilaymiz. Demak, jamiyatda ham gulini topib yashasa bo'ladi. Kimlar dars beradi bizni nimamizda? Kimlar dars beradi azizlar? O'zim treningdan dars beraman, motivatsion treninglar. Xo'p. IELTS instruktor Shahzod Kabilov chet elda 4 yil bo'lgan, chet elda nimalar oshirib, ingliz tilisi juda ham kuchli, IELTS'dan dars beradi. Avaz Botirov bor, Yevropada o'qib, ishlab kelgan, tajriba juda ham kuchli, ingliz tilidan, IELTS'dan dars beradi. Sevara Saidova bor, Westminster'da o'qiydi, ingliz tilisi juda ham kuchli, o'zi ishlab topib, o'zi kontraktini to'laydi. Jamshid Mirjalilov bor, Westminster'da bitirgan, Amerikaga chiqib kelgan, ingliz tilidan dars beradi. Hoji Muhammad Nusratov bor, Singapur Management rivojlantirish institutida o'qiydi. Ingliz tilidan dars beradi, IELTS'dan dars beradi. Kimga qarab gapiryapsiz? Men bu yerda platformamiz bor, bu yerda hali prezentatsiyaga qarab gapiryapman. Sizlar ham kiringlar prezentatsiyaga. Kimga qarab gapiryapsiz deyishdi-da. Keyin Nimatullo bor, Singapurskini talabasi, o'zi ishlab, o'zi kontraktini to'laydi. Sardor bor, matematikadan dars beradi. Mana azizlar, bizning komanda juda ham katta. Lolapa bor, mnemonikadan dars beradi, juda ham kuchli mutaxassis. Abdulloh bor, SMM marketingdan dars beradi, mutaxassis. Yana boshqa, Ilyor bor, dizaynerlik kursidan dars beradi. Mana komandam juda ham kuchli insonlarni yiqqanman, Allohga shukr. O'zimga qarab komanda yiqqanman azizlar. O'zimni ustimda o'zim ishlayman. Komandamni majbur qilaman o'zimni ustida ishlashiga. Mana shunaqangi komandani yiqqanman azizlar. Mana shunaqa komanda abituriyentlarga dars beradi.
Xo'p, bu loyiha orqali abituriyentlar va ota-onalar nimalarga erishadi? Nufuzli universitetlarga o'zi bilimi bilan o'qishga kirishga erishadi. Mustaqil fikrlash, aniq maqsad qo'yish, shaxsiy rivojlanish, ong osti bilan ishlash, lider bo'lish, kuchli notiq bo'lish mana shularga erishadi. Qimmat kontraktli universitet tanlaydigan bo'lsa, o'sha kontraktni oson to'lash usullarini o'rgatamiz. Ularga erishadi. O'zini ayrimlarga masalan mana IELTS'dan yuqori ball bo'lsa o'zimiz ish bilan ta'minlaymiz. O'zimizda vakansiya bo'lmasa tavsiya beramiz, hamkor o'quv markazlarimiz bor. Hamkor o'quv markazlarga tavsiya beramiz ishlashga. İş topishiga yordamlashamiz, ko'maklashamiz. Chet el universitetiga kirishga ko'maklashamiz. Mana nimaga erishadi azizlar. Ota-onalar farzandi muvaffaqiyatga erishsa bu yutuq emasmi? Mana nimaga erishadi ota-onalar? Nima uchun aynan targetni tanlash kerak? Kimki to'g'ri qaror qabul qilsa, muvaffaqiyatga erishadi. To'g'ri qaror qabul qilish uchun tajriba kerak. Tajriba esa noto'g'ri qaror qabul qilishdan orqali orttiriladi. Oscar Wilde shunaqa gapirgan. Endi men nima deyman? Tajribamizni pulga sotamiz. Ya'ni abituriyent loyihasi orqali biz yiqqan hamma tajribamizni, o'zimni shaxsiy tajribam, jamoamni tajribasini biz pulga sotamiz. Ya'ni siz hamma ham, siz ham shart emas birov qilgan xatoni qilishingiz. Muvaffaqiyatga erishishingiz uchun siz ham shart emas xato qilishingiz. Noto'g'ri qaror qabul qilishingiz siz ham shart emas. Noto'g'ri qaror qabul qilib tajribaga erishgan insonlarni tajribasini sotib olishingiz mumkin. Ana sizga men nima beraman? Butun abituriyentlik davrim, studentlik davrim, biznes davrim, chet elda yurgan davrim hammasini men sizga upakovka qilib, dars sifatida trening qilib o'tib beraman. Mana siz endi shu treningdan olgan xulosangiz orqali xato qilmasdan to'g'ri maqsad qilib, to'g'ri universitetga kira olasiz. Mana sizga biz nimani o'rgatamiz? Ya'ni biz sizga sababini qilamiz, siz ham sababini qilasiz, natija Allohdan bo'ladi. Ya'ni sababimizga javob beramiz. Qilayotgan ishimizga nima beryapmiz, nima o'qityapmiz, biz bunga javob beramiz. Siz biz bergan vazifani o'z vaqtida bajarishingiz kerak bo'ladi, o'z vaqtida qilishingiz kerak bo'ladi. Ana uni sababini siz ham qilgan bo'lasiz. Natija Allohdan bo'ladi. Azizlar, birgalikda natijani kutamiz. Keyingisi, faqat chet el universitetlarga tayyorlaymiz. O'zbekiston universitetiga, Qozoq Qirg'iz universitetiga umuman tayyorlamaymiz, tavsiya bermaymiz. IELTS imtihonidan 7 va undan yuqori olganlarga o'zimiz o'qituvchilikka jalb qilib olamiz yoki tavsiya berib o'zimiz yo'l yo'riq ko'rsatamiz. IELTS'dan 8 olganga meni shunaqa va'dam bor. IELTS'dan 8 olgan o'qishini kontrakt pulini to'lab berishga va'da beraman. Ya'ni kontrakt pulini men oldindan to'layman. Menga keyin ishlab bo'lib bo'lib to'lasa ham bo'laveradi keyin. Buni men kimga qilaman? 8 balldan yuqori olgan va mana Singapur Management rivojlantirish instituti, Inha, Turin universitetlari, Tim universitetlari mana shu universitetlarga kirgan insonlarni kontraktini to'lab beramiz va u inson bizda ish bilan ta'minlangan bo'ladi. Onlayn ham offlayn sifatli ta'lim beramiz. Mana karantinda ham biz to'xtamadik, onlayn ta'limlar berdik. Xo'p, keyingisi onlayn darslar maxsus ochilgan platformamiz bor. O'sha platformada dars beriladi. Onlaynni biz faqatgina olib qochdi gap emas azizlar. Alohida o'zimizda maxsus platformamiz bor, platformada dars beriladi va abituriyent loyihamizda har bitta darslar yozib olingan bo'ladi. Bironta o'quvchi darsdan qolib ketish bo'lmaydi. Ya'ni kimdir kasal bo'lib qolsa, darsda uyda yotib onlayn ko'rish imkoniyatiga ega bo'ladi. O'qituvchi kasal bo'lib qolsa, dars video roliklar. Xullas nimaiki qilganimizki dars to'xtamaydi. Dars to'xtamaydi azizlar. O'shaning uchun Abutrend 2.0 deb baholadikki, bu yangicha qarash, yangicha loyiha. Yangi metodikalar ichida. Ya'ni rivojlangan loyiha degan ma'noni anglatadi 2.0 degan. Onlayn ham offlayn darslarimiz tugagandan so'ng talabalarga sertifikat beramiz. Hammaga sertifikat beramiz. Biz litsenziya asosida qonuniy ishlaganimiz uchun biz bemalol sertifikat bera olamiz. Ana endi juda ham kulminatsion nuqtadan bittasi narxlari nechi pul? Bizning kursda narxlari nechi pul degan savol beriladi. Demak, kurs muddati 8 plus 1 oy davom etadi. Ya'ni 8 oy biz o'qishga tayyorlasak, 1 oy 2 oy davomida biz kasbiy ta'limni o'rgatamiz. Ya'ni talabalik davrida qanday qilib pul topish mumkin, shuni o'rgatamiz. Kasbiy ta'lim beramiz. Xo'p, kursimizning narxi mana ekraningizda ko'rinib turibdi. Agar kursimizni bir martada birdan to'lasa 14 million 100 ming so'm bo'ladi. Bu shu oyda oxirigacha 40% chegirmamiz asosida bu. Aslida kursimizning narxi qimmat. Hozir ko'rsataman buni.
Demek bir madde turu 14 milyon 100 milyon bölgede. İkiye bölüp tolayman desa birinci kısmını 7 milyon 100 milyon, ikinci kısmını bir ay içinde tolaydı. Üçüncü variantımız demek 3 milyon sum birinci kısmına tolansa 14 milyon 620 milyon düşerdi. Kiyin ay mı ay 7 ay devamında 1 milyon 660 milyon tola borsa bölgede. 15 milyon 200 milyon sum kaçan ki birinci tolu eğer kılıç imkaniyatı kem bölgede olması 1 milyon 900 milyon sumda 8 ay devamında tola borsa bölgede. 1 milyon 900 milyon 8 ay devamında. Ve bana ekranlarınızda korunup durup da bana çekirmemiz ucu çıktı. Bana şunu üstüge bassalarız ucu çekirmeye ruhattan ötesler. Ve sizge bizde konsultantlarımız alakaya çıkışanı. Bana hazır Telegram botumuz orkalıyam. Sizlerge malumatlar yönetildi. Zudilik bilen ruhattan ötüm çekirmeye ege bolum. Çünkü joyimiz kem kogen. Bana şu joyimizde tolduruş uçun bana webinarlar kıldım. Joyimiz tolgenden ki ucu webinarlarımızdan toktatılandı ucu. Boshqa o'sha bu yilga 2021 abituriyent qabuli to'xtatiladi. Va yangi yildan bizda azizlar abituriyent 22 ga abituriyent 22 ga qabul boshlaymiz. 12 oy davom etadi abituriyent 22 tayyorlov kursi 12 oy davom etadi. Ya'ni yanvar oyidan boshlansa, keyingi yanvar oyigacha davom etadi va biz o'sha yanvar oyida abituriyentlarimizni o'qishga IELTS'larini oldirib, qo'l-qo'liga hammasini qo'lda IELTS bo'ladi va ishlashga tushib ketishadi azizlar. Abituriyent 22 dagilar juda ham kutadiki, birinchi kursini ham o'zligisi pulini ishlab topish imkoniyati bo'ladi. Ya'ni bahorda, yozda ular faqat ishlab o'zini kontraktin pulini topishadi. Abituriyent 22 loyihamizda. Unga biz 9-10 sinf o'quvchi maktab o'quvchilarini olamiz Abituriyent 22 loyihamizga. Abituriyent 2021 loyihamizga faqat 11-sinf sinflar kerak azizlar va yiqilgan bolalar kerak bizga. Demak, kursimiz mana shunaqadan iborat. Xo'p, mana o'zi kursni o'zi asl bahosi qanaqa deganda o'zim alohida trening kurslarim bor. Bu oddiy universitetda o'qiyotgan talabalarga yoki o'sha o'zimizda chet el universitetida o'qiydigan lekin oldiga to'liq maqsad qo'ya olmagan talabalarga o'zimda alohida trening kurslarim bor. Bu mana bir oy davom etadi va bir oyda 4 marta dars bo'ladi. Bu 1 million so'mni tashkil qiladi. Talabalarni o'shani to'g'ri yo'l tanlash, agar universitetni noto'g'ri tanlagan bo'lsa, universitetni tashab boshqa universitetga kirish yoki universitetini pirvot qilish, mana shular bo'yicha men trening o'tib beraman. Ingliz tili kurslarimiz 590 ming so'm. 9 oylik kurslar bular. Demak, haftada 3 marta bo'ladi, bular 590 ming. Matematika kurslarimiz 410 ming so'm. Fizika 350 ming, mnemonika 410 ming so'm. Kasbiy ta'lim yo'nalishimiz 5 million 40 ming so'm aziz. Kasbiy ta'limda biz pul topishni o'rgatamiz. Dizaynerlik kurslari, SMM kurslari, SMM bo'yicha mutaxassis bo'lish, ingliz tilidan dars berishni o'rgatamiz. Minimonikadan dars berishni o'rgatadi. Mental arifmetika, bular hammasi 5 million 40 ming so'mni tashkil qiladi azizlar. Mana bot orqali sizlarga hammalaringizga Telegramda kim ishlatayotgan bo'lsa, bot orqali keldi, uje ma'lumot yetib keldi. Demak, shu oyda oxirgacha biz qabulni davom ettiramiz. Gruppalarimiz uje oz qoldi, to'lgandan keyin bo'ldi. Uje abituriyent 2021 da abituriyent 2021 da qabulini to'xtatamiz. Va abituriyent 2022 ga qabul ochamiz azizlar. Shuning uchun harakat qilib, tezlashib harakat qilsalaringiz yaxshi bo'lardi. Viloyatliklar uchun Toshkentda kvartiralar bor. O'zimiz topib beramiz kvartiralarni va kvartiraning pulini o'sha abituriyentlar yig'ilishib birgalashib to'lashadi. Va abituriyentlar bitta birlashib turib, birlashib tayyorlanadi. Eng qizig'ini qarang, Finlandiya sistemasi bo'yicha dars o'tiladi. E'tibor bering, Finlandiya sistemasi bu qanaqa degani? Darsga kirgandan keyin o'quvchilar o'quv markazimizda qolib, shu yerda dars qilishadi. Alohida joy qilib bergan, co-working zona qilib qo'yganmiz. Assistent o'qituvchilar biriktirilgan. Asosiy o'qituvchidan tashqari assistent o'qituvchilar ham bor. Uy vazifalari o'quv markazi o'zida bajariladi. Uyga faqat mana shunaqangi motivatsion juda ham kuchli kitoblar uyga beriladi. Bular uyda o'qiladi azizlar. Qolgan hammasini darslar, ingliz tili, matematika darslari o'quv markazimizda o'zida qilinadi. Alohida co-working zonalarimizda o'tirib, birlashib, hozir mana abituriyentlarimiz shunaqangi hozir bahs munozaralik qilib tayyorlanishyaptiki, kim o'zarga o'ynab shunaqangi harakat qilishyapti. Demak, abituriyent kino loyihasida o'qish uchun nima qilish kerak? Mana ekraningizda chiqib turgan telefon nomerlar, shu nomerga aloqaga chiqishingiz mumkin bo'ladi. Agar mobodo telefon ko'tarishmayapti-ku, nimadir bo'lyapti-ku, to'g'ri tushunasiz. Konsultantlarimiz soni cheklangan, lekin kelayotgan telefonlar soni
ofisimizga tashrif buyurayotganlar soni juda ham ko'pligi hisobidan ma'lumot uchun olib ketish uchun ham odamlar kelib ketishyaptida. Shuni hisobiga konsultantlarimiz zaynid bo'lib qolishyaptida. Shuning uchun iltimos qilgan bo'lardimki, faqatgina ma'lumot uchun telefon qilish yoki ma'lumot uchun kelib ketib bekorga o'zingizni vaqtingizni, bizni vaqtimizni olishingiz kerak emas. Haqiqiy o'qish niyatida bo'lgan, abituriyent bo'lgan insonlar bo'lsa, kelsa xursand bo'lar deganingizlar. Mana ekranlaringizda yashil ko'rinib turibdi. Abituriyent 2.0 40% chegirmani olish uchun bosing. Shu yashilga bosing va ro'yxatdan o'tding. Bizning konsultantlarimiz o'zlari sizga telefon qilishadi. Va rozilik bo'lgandan keyin bizni ma'lumotlar to'liq olganingizdan keyin yuridik shartnoma imzolaymiz. Yuridik shartnomaga asosan sizda 14 kun muddat bo'ladi pulni 100% qaytarib olish imkoniyati, ya'ni mobodo kurs yoqmadi yoki men yoqmadim, o'qituvchim yoqmadi, dars o'tayotgan kitobimiz yoqmagan bo'lsa 14 kun ichida 100% pulingizni qaytarib olish imkoniyati bor, chunki yuridik shartnomaga asosan. Yoki bir oylik muddat men olaman, bir oy ichida men har bitta abituriyentni tekshirib tayyorlab, biz komissiyamiz bor, ya'ni o'sha 4 ta o'qituvchi birlashib har bitta o'quvchini imtihondan o'tkazamiz. Kimga ko'zimiz yetmasa biz o'sha o'quvchi bilan shartnomani bekor qilamiz. Ya'ni maqsad nima? Maqsad 8 oy sudrab yurishni xohlamaymiz. 8 oy, 9 oylab sudrab yurdikda u bola o'qishga kira olmadi. Nima bo'ladi? Bizga to'g'ri dars bermadi, yaxshi dars bermadi. Biz aytamizki, sen uy vazifani qilmading, yaxshi darsga qatnashmading. Shu narsani biz yopmoqchimiz shu temani, o'chirmoqchimiz shunaqa gaplarni. Nima qilyapti shuning uchun? Bir oy tekshiramiz bolani, ko'zimiz yetadigan bolani olib qolamizda o'qishga kirmaguncha biz tayyorlaymiz ularni. O'qishga kirgizib, keyin ota-onasiga topshiramiz. Mana shunaqanga qat'iy qaror qabul qilganmiz. Mana 6 yillik tajribamiz, o'qitish metodiki, o'qitish bo'yicha, abituriyent tayyorlash bo'yicha 6 yillik tajribamizdan kelib chiqqan holda kimga ko'zimiz yetadi olib qolamiz, ko'zimiz yetmagan insonga javob berib yuboramiz azizlar. O'shaning uchun yuridik shartnoma imzolaymiz bu masala bo'yicha. To'lovni amalga oshirish va darslarimizni boshlash azizlar. Savol-javoblar, endi savol-javoblarga qaytamiz. Kimni vaqtimiz juda kam qoldi, uchi 9:30 da biz tugatishimiz kerak azizlar. O'shaning uchun qanaqa savollar bo'lsa, bizni botimizga a'zo bo'lgan bo'lsangiz, botimizga kirib bemalol savollaringiz bersangiz bo'ladi. Konsultantlarimizga murojaat qilsangiz bo'ladi. Shaxsan meni o'zim bilan uchrashmoqchi bo'lgan ota-onalar, men faqat ota-onalar bilan uchrashaman azizlar. Abituriyentlar bilan hozir uchrasha olmayman vaqt masalasi bo'yicha. O'shaning uchun faqat ota-onalar meni oldimga kelsa, ota-onalarni abituriyent bilan birgalikda qabul qilaman va ota-onalarga qo'shimcha savollarga javob beraman, ota-onalar bilan men ishlayman. Shunaqa azizlar. Agar oramizda abituriyentlar o'tirgan bo'lsa, ota-onasini ko'ndirishda qiynalayotgan bo'lsa, ota-onangizni olib keling meni oldimga, men o'zim gaplashaman. Mana sizlarga bitta Qashqadaryodan bo'lgan voqeani aytaman. Qashqadaryodan bitta o'quvchimizni ota-onasi emas, akasi qarshilik qilyapti. Akasi juda tish tirnog'i bilan bormaysan Toshkentga, mana o'zimizni qarshida o'qiysan. Yoki Toshkentga borsang ham mana boshqa senga arzonroq o'quv markazi topib beraman, o'shanda o'qiysan. O'zimizda oddiy universitetga kirasan, shart emas senga chet eldagida o'qish va o'zimizga kelasan, men senga o'zim ish topib beraman. Mana yerda mana 3-4 millionlik, 5 millionlik kerak bo'lsa, ish o'zim topib beraman deb yana qishloqqa qaytar olmoqchi, Toshkentni o'qitib qishloqqa qaytar olmoqchi. Bola otilib chiqib ketdi oiladan. Meni o'zimga qo'yib beringlar, menga ham bir imkon beringlar, men ham o'say, rivojlanay deb qishloqdan otilib Toshkentga kelgan shu bola. Jasoratiga men xursand bo'ldim. Jasorat qarang, bolani jasorat qanday. Akasi harakat qilyapti olib qolishga. Kim men so'radim, akang qayerda o'qigan? Qayerda ishlaydi? Maktabda ishlaydi deydi. Chet elga chiqqanmi? Yo'q. Yoki Rossiyaga chiqqan. Rossiya chet elmaydi, azizlar. Rossiyada gastarbayter bo'lish bu qiyin masala. Fikrni o'zgartirish qiyin. O'shaning uchun bunaqa insonlar tavsiya bera olmaydi-da, qo'y, borma, nima qilasan, pulingga kuyasan, bola battar har xil gaplar. Kimda agar shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, bemalol kelinglar ofisimizga murojaat. Kelinglar ofisimizni ko'rsatamiz. O'quvchilarni qayerda dars beramiz, darsxonalarimizda, coworking zonalarimizda, abed paytlarida talaba o'sha o'quvchilarimiz uchun ovqatlanadigan sharoitlar qilib qo'yganmiz. Bular uydan ovqatlarini olib kelishyapti shu yerda, isitib, choy damlab, kofe damlab, mazza sharoitda tayyorlanishyapti azizlar. Bizda haligi armiyski emas, o'qishing kerak, u bizda motivatsiya, yaponski sistema. Qarang, Yaponiya sistemasi, Amerika sistemasi, Finlandiya sistemasi, 3 ta davlat sistemasidan foydalanib men dars o'tkazaman. E'tibor bering. Yaponiya sistemasi bu motivatsion sistema. Bolani o'zi. Yana bir sizlarga juda ham zo'r bitta narsani aytib beraman.
8. sınıf bo'lgan o'quvchini iloji yo'q majbur oldim kursimga. Onasi keldi. Onasi aytdiki, olasan shu kursingga. Yo'q, opajon, men olmayman. Bizga 10. yo 11. sınıf bo'lish kerak. Yo'q, meni qizimni olasan. Men dedim, bunu xususiy maktabga berganman. Xususiy maktabdan olib oddiy maktabga qo'yaman. Xususiy maktabga to'layotgan pulimni senga to'layman. Mana shu programmang orqali meni bolamni rivojlantirasan. Qarang. Shunaqangi ota-onalarni shijoatini ko'rib xursand bo'ldimki, farzandini dunyo qarashini 11. sinfga ko'tarib tashladi. Bolada ham shijoat bor. Haqiqatdan bola harakatchan. Farq qiz bola. Harakati zo'r. Voyna, aytdim bir hafta sinayman, bir haftada agar muvaffaqiyatli o'tsa, olib qolaman dedim. Bir hafta sinadim. Haqiqatdan 8. sinf bo'lsa ham 11. sinflardagi fikrlaydi. Dunyo qarash yaxshi. Chunki orqasidan ota-onasi o'qitaman deb turganda farzand o'qiyman deyapti. Mana sizlarga shunaqangi ota-onalar ham bor. Lekin menga afsuski boshqa 8 sinfni qabul qilmayman, chunki biz hozirgi programmamizda hammasi o'qishga kirish kerak. 8 sinf, 9 sinflar uchun biz abituriyent yanvar oyidan qabulni boshlaymiz. Bu abituriyent 22-ga, 23 yillarga qabul qilamiz. Uni programmamiz sal cho'zilgan holat bo'ladi, uzoqroq muddat bo'ladi. Lekin hozirgi bu siqilgan, ya'ni kuchaytirilgan programma. 8 oyda ichida men o'qishga kirgizishim kerak. O'shaning uchun 8 oy bu kuchaytirilgan programma bo'lgani uchun ingliz tilidan 6 haftasiga 6 ta dars ayniqsa 6 para, 1,5 soatdan 6 ta para. Ingliz tili juda kuchaytirilgan tartibda o'tiladi. Mnemonika majburiy o'rgatiladi, matematika, logika. Bular har kuni dars bor. Bitta yakshanba kuni dam oladi o'quvchilarimiz. Dushanbadan shanbagacha har kuni tunu kun ishlaydi. Dars qiladi, o'qiydi. Faqat motivatsiya bilan. Motivatsiya, motivatsiya. Va juda ham zo'r narsa, SMM marketingni hammasiga o'rgatyapmiz. Ular internet orqali даже o'zini kursini ham pulini o'zini ishlashni o'rgatyapmiz. Buni bizga kelganingizda aytaman. Ya'ni endi vebinarda ayta olmayman. Xo'p. Azizlar katta rahmat, bo'lmasa vaqtimiz bo'lib qoldi. Savollarga demak, salom, qandaysiz? Qarang, men Rossiya universitetida kirganman. Jahon tillariga, ingliz tiliga men ingliz tilini bilmayman. Siz qanday maslahat berasiz? Juda qattiq o'tdi, deyapti. Rossiyaga o'qishda ham uncha tavsiya bermayman. Qarang-da, Rossiyaga ham 4 yil umringiz ketadi. Polshaga ham 4 yil umringiz ketadi. Yevropaga ham 4 yil, Malayziyaga ham 4 yil umringiz ketadi. Endi solishtiring. O'sha 4 yil umrni Rossiyada o'tkazganingiz yaxshimi yoki Yevropada o'tkazganingiz yaxshimi? Ana endi javobini o'zingiz toping. Agar siz ingliz tilini o'rgansangiz, butun dunyo eshiklari ochiladi. Agar siz Xitoy tilini o'rgansangiz, faqat Xitoyda eshiklar ochiladi. Agar siz faqat Yapon tilini o'rgansangiz, Yaponiya eshiklari ochiladi. Endi o'ylab ko'ring. Agar siz faqat rus tilini o'rgansangiz, faqat Rusiy zamon davlatlar yo'li ochiladi. Ingliz tilini o'rgansangiz, butun dunyo ochiladi sizga. Ana endi xulosa sizdan. Ingliz tilini umringiz ketsa ham, 1 yil umringiz ketadimi, 2 yil umringiz ketadimi, farqi yo'q. Ingliz tilini o'rgan. Ingliz tili bu meni shaxsiy bitta maqolam bor. Ingliz tilini bilish bu tirikchilik. Mana shu ingliz tilini yaxshi bilganim uchun alhamdulillah biznes qildim, pul topdim, kontraktimni o'zim to'ladim. Mana hozir mana shunaqangi loyihalar qilyapman. Qayerdan bu? Ingliz tilini yaxshi bilganim uchun. Mana sizlarga oddiy misol. Shuning uchun nima qilib bo'lsa ham ingliz tilini zo'r o'rganish kerak. Amerikaga o'qish uchun nima qilish kerak? Amerikaga o'qishni iloji bor, tramplin qilish kerak. Yevropaga o'qishga kirasiz, 2 yil o'qiysiz-da 2 yil Amerikaga ko'chirasiz. Yoki Yevropaga o'qishga kirasiz, 4 yil bakalavrda o'qiysiz-da magistraturani Amerikaga ko'chirasiz. Boshqachasiga qiyin juda ham. O'zbekistondan turib Amerikaga ketish hozir juda qiyinlashtirib tashlagan. Nimaga? Sababi o'zimizning mentalitet. O'zbeklar borib, Amerikada nelegal bo'lib ketgandan keyin statistika oshib ketdi. O'shani hisobiga chegaralarda viza berish qisqartirib tashlandi. Mana shu narsaga juda qattiq e'tibor beringlar azizlar. Chetiga chiqyapsizmi? O'zbek nomini yerga urmang azizlar. O'zbekmisiz? Nelegalga chiqmang. O'zbekmisiz? O'zbekistonlikmisiz? Farqi yo'q. O'zbek, tojik bu o'zbekistonlik millat. O'zbekiston nomini yerga urmanglar. Chetiga chiqdingizmi? Nelegal bo'lmang iltimos. Sizni nelegal yurganingizni oqibatida yosh avlod chetelga chiqa olmayapti. Shuni Dubayga ishga jo'natasizlarmi? Nu jo'natamiz yangi yildan keyin Dubayga ishga jo'natadigan yo'nalishimiz bor. Ingliz tilini yaxshi bilgan mutaxassislarni jo'natamiz. Biz gastrobayler chet elga jo'natmaymiz azizlar. Qanday bog'lansak bo'ladi? Mana ekraningizda ko'rinib turibdi qanday bog'lanish. Telefon nomerga telefon qilasiz, bog'lanasiz. Assalomu alaykum. Men hozir sizlarda shadowing sistemada ertadan darsni boshlayman. 6 oyga IELTS 6.5 olishim mumkinmi? Darajam elementary.
mnemonikani qo'shib o'qiydigan bo'lsangiz olish imkoniyati bor bemalol 6 oyda 6 yarim olish mumkin elementary darajada bo'lsangiz bizda olganlar juda ham ko'p imkoniyatingiz bor shedoing qaysi o'qituvchida o'qiyapsiz bemalol olasiz faqat harakat o'sha sababini qilasiz biz o'qituvchimiz sababini qiladi siz ham sababini qilasiz natija xudodan sababi degani uy vazifani addushi qilishingiz kerak shedoingni uy vazifasini bilasiz juda qattiq uy vazifa beriladi shedoingda qanday bog'lansak bo'ladi xo'p dubayga boshqa shaharlarga filiallaringiz yo'qmi yo'q boshqa shaharda yo'q hali yevropaga borish amerikaga borishdan osonroqmi judayam oson yevropaga borish judayam oson azizlar oson mana bizda polshaga mana judayam ko'p o'quvchilarimizdan viza chiqdi hech kimga hali отказ bo'lmadi yevropaga aynan polsha davlatiga bosa bos viza chiqdi qancha o'quvchimizga chiqdi zo'r bo'ldi mana bugun karantin paytida ham tayyorlangan bolalar bo'ldi karantin paytida dokument topshirgan bolalar bo'ldi karantinda biz tinim bilmadik harakat qildik izlanish qildik polshaga ko'pchiligida mana viza muvaffaqiyatli bo'ldi nega yaponiyani tavsiya bermaysiz men yaponiyani tavsiya bermayman emas yaponiya bilan aloqam yo'q yaponiya ham zo'r davlat lekin yaponiyada meni aloqam yo'q shartnomam yo'q shuning uchun yaponiyada yo'lim yo'q shuning uchun tavsiya berdim lekin yaponiya ham zo'r muvaffaqiyatli davlat chunki yaponiyada o'zim bo'lganman yaponiyaga hamkorlik uchun borganman juda kuchli davlat yaponiya sistemasidan foydalanaman yaponiya zo'r lekin menda kanal yo'q yaponiyaga qaysi o'qishlarga kontraktini to'lab berasiz singapurskiy Westminster, inha turin mana shu toshkentdagini to'lab beraman faqat xo'p viloyatdagilarga yotoqxona bormi bor bemalol bemalol yotoqxonalarimiz bor o'qishni nima xo'p xo'p yana qanaqa savollar bor yevropaga borish azizlar bir xil savollar ko'p takrorlanyapti yoshligimga qaytib keldi shuncha imkoniyatlar bizda bo'lmagan to'ppa to'g'ri Elyor aka yoshingiz katta bo'lsa Elyor aka mana o'tgan vebinarimda shunaqa savol berishdi sizni kim o'qitgan sizni ham maktabda oddiy o'qituvchilar o'qitganku sizni ham o'sha litseyingizda oddiy o'qituvchilar o'qitgan to'ppa to'g'ri azizlar men o'qituvchilarim alhamdulillah o'qituvchilarim juda ham yaxshi insonlar lekin u davr bilan hozirgi davrni o'rtasida juda katta farq bor men o'qigan davr 10 yil 15 yil oldingi davr hozirgi davr butunlay o'zgarib ketdi meni davrimda hech kim menga yo'l-yo'riq ko'rsatmagan sen mana shu universitetga kirgin mana yerdan yurgin mana uni o'qigin deb hech kim ko'rsatmagan qoqilib yiqilib qoqilib yiqilib Surxondaryodan kelgandan keyin ahvolni bilaveringlar hech qanaqa tanish bilishim yo'q Toshkentda qoqilib yiqilib yuraverganman 2 yil universitetdan yiqilib ana sizga imkoniyat lekin hozirgi abituriyentlarda mana zo'r imkoniyatlar chet ellarda institut Toshkentni o'ziga keldi oyog'imiz tagiga keldi chet el universiteti chet ellik o'qituvchilar chet eldan kelib Toshkentda dars beryapti nimaga bunaqa imkoniyatdan foydalanmaslik kerak ekan hozirgi abituriyentlarda juda zo'r imkoniyatlar foydalanish kerak bunaqa imkoniyatdan zo'r universitet turibdida oddiy universitet turibdi qaysiga topshirish kerak zo'riga topshirish kerak bir qadam Turkiyada hamkorlaringiz bor bor Turkiyada ham bor o'qishlarimiz juda zo'r Turkiyani ham tavsiya beraman kimga kelajakda tekstil sohasida biznes bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan yoshlarimiz Turkiyada o'qish kerak nimaga Turkiyada tekstil juda ham kuchli siz talabalikdan tashqari turk tekstillarida ishga kirib olasizda tekstilni yaxshi o'rganib turib O'zbekistonga kelib yoki Turkiya bilan hamkorlikda tekstil fabrikalarini ochish imkoniyatiga ega bo'lasiz shuning uchun ham siz agar chet elga borib aynan Turkiyada tekstil sohasini tavsiya beraman Dubayda o'qimoqchimisiz turizmni o'qing azizlar Dubay hozir dunyo bo'yicha turizmda eng kuchli Dubayga o'zim borib keldim ko'rib keldim ko'zim bilan turizmni Dubayda o'qing yana nima jurnalistika qaysi chet el mamlakatlarida bor mamlakatlarda zo'r jurnal uni kelsangiz konsaltingimizda universitetlarni ro'yxati bor ichida fakultetlari bor bittalab ko'rib chiqsa bo'ladi sport sohasi bo'yicha bizda sport sohasi yo'q azizlar pre-intermediate intermediate darajaga tayyorlangan bo'lsa IELTS'dan necha ball olish mumkin bunaqa nima desam bo'ladi oddiy savol bermanglar azizlar oddiy savolku bu pre-intermediate intermediate 8 olmoqchimisiz harakat qilasiz 8 olasiz intermediatdan intermediatda 8 olish imkoniyati bor 8 oyda noldan bo'lsa unda 1.5 yil kerak 8 olishga chunki 8 olish uchun ko'proq praktika kerak 6 olish bu 2-2 azizlar 6 olish bu 6 oyda 6 olasiz bu 6 olish bu sizga qiyin masala emas xo'p azizlar 1 minut vaqtimiz qolibdi bo'lmasam sizlarga ham rahmat vaqt ajratganlaringiz uchun ajratgan vaqtinglarga rozi bo'lasizlar biz bergan bilimimizga rozimiz sog' bo'linglar yana qo'shimcha nima savollar bo'lsa nima keyin gaplashamiz bemalol hamma o'qisa bo'ladi azizlar bizda imkoniyatlar bor
Bunaqa oddiy savollarga endi vaqt ajrata olmaymiz azizlar. Sizlarga ham katta rahmat, sog' bo'linglar. Instagramdagi bizni kuzatib turganlar, sizlarga ham katta rahmat. Sog' bo'linglar. Barchalaringizni kutib qolamiz. Abutrend 2.0 loyihamizda. Yashilni bosish esinglardan chiqmasin. Chegirmaga ega bo'linglar. Sog' bo'linglar.